Havariylarning faoliyati. 1-bob. Ey Teofilus, 1-kitobimda men sizga Iso boshidan to osmonga ko'tarilgunga qadar qilgan hamma ishlari va o'rgatgan ta'limoti to'g'risida yozgan edim. U osmonga ko'tarilishdan oldin muqaddas ruh kuchi orqali o'zi tanlagan havoriylarga ko'rsatmalar bergan edi. Iso azob chekib o'lgandan keyin bir qancha ishonchli dalillar orqali havoriylarga tirilganini ko'rsatdi. 40 kun davomida ularga zohir bo'lib, Xudoning shohligi to'g'risida gapirdi. Iso o'z havoriylari bilan dasturxon atrofida o'tirar ekan, ularga shunday amr berdi. Quddusdan ketib qolmanglar. Osmondagi otamning bergan va'dasi bajo bo'lishini kutinglar. Bu va'da haqida oldin ham sizlarga aytgan edim. Yahyo odamlarni suvga cho'mdirar edi. Sizlar esa yaqin kunlarda muqaddas ruhga cho'mdirilasizlar. Havoriylar birga yig'ilganlarida Isodan shunday deb so'radilar. Rabbimiz, Isroil shohligini tiklaydigan vaqtingiz kelmadimi? Iso ularga shunday javob berdi. Vaqt va davrlarni otam o'z hokimiyati orqali o'rnatgan. Bularni bilish sizning ishingiz emas. Ammo muqaddas ruh sizlarni qamrab olganda, kuch-qudratga to'lasizlar. Quddusda, Yahudiya va Samariyada, yer yuzining hamma burchaklarida sizlar mening shohidlarim bo'lasizlar. Iso shu gaplarni aytgandan keyin havoriylarning ko'zi oldida osmonga ko'tarildi. Bulut Isoni havoriylarning ko'zlaridan yashirdi. Iso ko'tarilib ketgandan keyin ham havoriylar ko'zlarini uzmay osmonga qarab turardilar. Shu payt birdan oq kiyim kiygan ikki odam ularning oldida paydo bo'ldi. Ey jalilaliklar, dedi ular. Nimaga osmonga qarab turibsizlar? Iso osmonga ko'tarilganini o'z ko'zingiz bilan ko'rdingizlar. U osmonga qanday ko'tarilgan bo'lsa, xuddi shunday qaytib keladi. Shundan keyin ular Zaytun deb atalgan tog'dan Quddusga qaytib keldilar. Zaytun tog'i Quddus yonida bo'lib, shahardan taxminan 1 chaqirim masofada joylashgan edi. Ular shaharga kirganlaridan keyin o'zlari turadigan xonadonning boloxonasiga chiqdilar. Butrus, Yuhanno, Yoqub, Endrus, Filip, Toma, Bartolomey, Matto, Xalfey o'g'li Yoqub, vatanparvar Shimon, Yoqub o'g'li Yahudo shu yerda edilar. Ular yakdillik bilan toat ibodatga berilgan edilar. Ular qatorida ba'zi bir ayollar, shuningdek, Isoning onasi Maryam va uning ukalari ham bor edi. Bir kuni 120 nafar iymonli birodar yig'ilgan edi. Butrus ular oldida turib shunday dedi: "Birodarlarim, muqaddas ruh oldindan Davud orqali Yahudo haqida bashorat qilgandi. Muqaddas bitiklardagi uning bu so'zlari amalga oshishi kerak edi. Yahudo bizlarning birimiz hisoblanib, bu xizmatda ishtirok etishga tanlangandi. Ammo u Isoni hibsga olish uchun kelganlarga boshchilik qildi. Keyin yovuz ishi bilan qo'lga kiritgan pulga dala sotib oldi. Ammo o'sha yerda yiqilib tushdi. Qorni yorilib, ichak chovoqlari chiqib ketdi. Bu voqea butun Quddus aholisiga ma'lum bo'ldi. Shuning uchun odamlar o'sha joyni Haqaldamah, ya'ni qon dalasi deb atadilar. Zabur kitobida shunday yozilgan: uning makoni tashlandiq bo'lib qolsin. U yerda yashaydigan biron jon qolmasin. Yana shunday deyilgan: uning o'rnini boshqasi olsin. Shunga ko'ra biz Yahudoning o'rniga boshqa bir odamni tanlashimiz kerak. Toki u biz singari Rabbimiz Isoning tirilgani haqida guvohlik bersin. Bu odam Rabbimizning Yahyo tomonidan suvga cho'mdirilgan kunidan boshlab to osmonga ko'tarilgan vaqtgacha bizga hamrohlik qilganlardan biri bo'lishi shart. Shunday qilib, ular 2 kishini oldinga chiqardilar. Ulardan biri Yusuf, uning yana Barsabo va Yustus degan ismi ham bor edi. Ikkinchisi esa Mattiyo edi. Ular ibodat qilib shunday dedilar: "Ey Rabbimiz, sen hamma odamlarning yuragini bilasan. Mana shu ikkovidan qaysi birini havoriylik xizmati uchun tanlaganingni bizga ko'rsatgin.
Chunki Yahudo xizmatini tashlab, o'ziga tegishli yerga ketgan. Havoriylar ular uchun qur'a tashladilar. Qur'a Mattiyoning chekiga tushdi. Mattiyo 11 havoriyga qo'shildi. Havoriylarning faoliyati 2-chi bob. Hosil bayrami kuni kelganda hamma iymonlilar bir joyda yig'ildilar. Birdan osmondan shiddatli shamol esganga o'xshash ovoz kelib, ular o'tirgan uyning ichini to'ldirdi. Ular til shaklidagi alangani ko'rdilar. O'sha alanga yoyilib har birining ustiga tushdi. Shunda hammalari muqaddas ruhga to'ldilar. Muqaddas ruh bergan qobiliyatga ko'ra ular boshqa tillarda gapira boshladilar. O'sha paytda Quddusda dunyodagi har bir yurtdan kelgan taqvodor yahudiylar yashar edi. Ular bu ovozni eshitganlarida bir talay olomon yig'ilib keldi. Har biri o'z tilidagi gaplarni eshitib dovdirab qoldi. Ular hayrat va hayajon ichida. Qaranglar, gapirayotgan bu odamlar jalilaliklar-ku, deb xitob qildilar. Qanday qilib har birimiz tug'ilgan yurtimizning tillarini eshityapmiz? Oramizda Parfiyadan, Midiya, Elam, Mesopotamiya, Yahudiya, Kappadokiya, Pontus va Asiyadan kelganlar bor. Frigiya, Pamfiliya, Misr, Liviyaning Kirineyaga yaqin yerlaridan kelganlar ham bor. Ba'zilarimiz Rimdan kelganmiz. Biz yahudiylarmiz. Oramizda yahudiy diniga kirgan rimliklar ham bor. Ba'zilarimiz Krit va Arabistondan kelganmiz. Shunday bo'lsa-da, ular Xudoning qilgan qudratli ishlari to'g'risida bizga o'z tillarimizda gapirib berayotganini eshitib turibmiz. Ular hayratlanib, boshlari qotib, bir-birlaridan "Bu nimadan darak beradi?" deb so'rardilar. Boshqalar esa "Ular ichib, mast bo'lib qolibdilar-ku," deb masxara qilishardi. Shunda Butrus 11 havoriy bilan oldinga chiqdi-da, olamonga qarata shunday dedi: "Ey yahudiy birodarlar, Quddus aholisi, gapimga quloq solib shuni o'qib olinglar. Bu odamlarni sizlar mas deb o'ylayapsizlar. Ammo unday emas. Axir endigina ertalab soat 9 bo'ldi-ku. Aksincha, Yoel payg'ambarning aytganlari bajo bo'lmoqda. Xudo aytmoqda: oxirgi kunlarda o'z ruhimni yog'diraman har bir inson ustiga. Vahiylar keladi yigitlaringizga. Bashoratlar qilar sizning o'g'il-qizlaringiz. Karomatli tushlar ko'rar qariyalaringiz. O'z ruhimni yog'diraman o'sha kunlarda, hattoki quluv cho'ralaringiz ustiga. Ular bashorat qilarlar. Mening buyuk va dahshatli kunim kelishidan oldin men osmonda mo'jizalar yarataman. Yerda alomatlar ko'rsataman. Qon, olov, qalin tuman hosil qilaman. Quyosh qorayadi. Oy qon tusiga kiradi. Rabbimizga iltijo qilgan har bir inson qutqariladi. Ey Isroil xalqi, bu gaplarimni eshitib olinglar. Nosralik Iso orqali Xudo sizlarning orangizda mo'jizalar va alomatlar ko'rsatdi. Shu yo'l bilan Isoda ilohiy hokimiyat borligini Xudo tasdiqladi. Buni o'zlaringiz bilasizlar. Xudo o'zining rejasi bo'yicha Isoni sizlarning qo'lingizga topshirishni azaldan qaror qilgan edi. Sizlar esa g'ayri-yahudiylarning qo'llari bilan uni xochga mixlatib o'ldirdingizlar. Ammo Xudo uni tiriltirib, o'lim azoblaridan ozod qildi. O'lim o'z kuchi bilan Isoni ushlab turishga qodir emasdi. Davud u haqda shunday degan edi: "Men doim egamga ko'z tikaman. U o'ng tomonimda bo'lgani uchun meni hech narsa qo'zg'ata olmas. Shu bois ey egam, yuragim quvonchga to'la. Tilim ham shod xurramdir. Tanam umid bilan yashaydi.
meni o'liklar diyorida qoldirmaysan. Taqvodoringni qabrda chiritmaysan. Menga hayot so'qmoqlarini o'zing ko'rsatasan. Huzuringda shodlik meni qamrab oladi. Birodarlarim, bobomiz Dovud to'g'risida sizlarga ochiq-oydin gapirishim kerak. U o'ldi, dafn qilindi. Uning qabri bugungacha shu yerdadir. U payg'ambar bo'lgani bois Xudo unga o'z naslingdan bo'lgan bittasini taxtinga o'tkazaman deb ichgan ontini yodida tutardi. Dovud kelajakni oldindan ko'rib, Masihning tirilishi to'g'risida gapirgan edi. Xudo Masihni o'liklar diyorida qoldirmasligi va Masihning tanasi chirimasligi haqida Dovud bashorat qilgandi. Ana shu Isoni Xudo tiriltirdi. Bunga hammamiz guvohmiz. Xudo Isoni yuksaltirib, uni taxtining o'ng tomoniga o'tkazdi. Otasi Xudoning va'dasi bo'yicha Iso muqaddas ruhni qabul qilib, uni bizning ustimizga yog'dirdi. Buni o'zlaringiz ko'rib va eshitib turibsizlar. Dovud osmonga chiqmagan bo'lsa-da, shunday degan edi. Egamiz aytmoqda Rabbimga, dushmanlaringni oyoqlaring ostiga poyondoz qilmagunimcha sen mening o'ng tomonimda o'tirgin. Butun Isroil xalqi shuni aniq bilib qo'ysin. Sizlar mixlagan Isoni Xudoning o'zi jamiki borliq ustidan hukmdor qildi. Iso ham Masih ham Rabbidir. Xaloyiq bu gaplarni eshitdi-yu, yuraklari tilka pora bo'ldi. Ular Butrusdan va qolgan havoriylardan, "Birodarlar, endi biz nima qilaylik?" deb so'radilar. Butrus ularga dedi, "Tavba qilinglar. Har biringiz Iso Masihning nomi bilan suvga cho'minglar. Toki gunohlaringiz kechirilsin. Shunda sizlar muqaddas ruhni inom qilib olasizlar. Xudo sizlarga va bolalaringizga, uzoqdagilarga, egamiz Xudo o'ziga da'vat etganlarning har biriga va'dasini bergan." Butrus boshqa ko'p dalillar bilan ularga guvohlik berib, "O'zlaringizni bu buzuq nasl ustiga kelayotgan jazodan saqlanglar," deya o'tindi. Shunday qilib, Butrusning aytgan xabariga ishonganlar suvga cho'mdirildi. O'sha kuni imonlilar soni 3000 taga ko'paydi. Ular havoriylarning ta'limotini o'rganishga, birodarlikka, Rabbimiz Isoni xotirlab, non sindirishga va ibodatga o'zlarini bag'ishladilar. Havoriylar orqali Xudo ko'plab mo'jizalar va alomatlar ko'rsatardi. Bundan esa hamma hayratga tushgan edi. Barcha imonlilar tez-tez yig'ilishib turar edilar. Ular hamma narsada hamjihat edilar. Mol-mulklarini sotib, pulini har kimning ehtiyojiga qarab taqsimlab berardilar. Imonlilar har kuni ma'batda yig'ilardilar. Bir-birlarinikiga mehmonga borganda esa Rabbimiz Isoni xotirlash uchun non sindirardilar. Soddadillik bilan yurakdan sevinib ovqatlanishardi. Xudoga hamdu sanolar aytardilar. Xalqning hurmati e'tiboridan bahramand edilar. Har kuni egamiz najot topayotganlarni imonlilarning qatoriga qo'shardi. Bir kuni Butrus bilan Yuhanno kunduzi soat 3larda ibodat vaqtida ma'batga ketayotgan edilar. O'sha paytda ma'bad oldiga bir shol odamni olib kelishdi. Uni har kuni ma'badning go'zal degan darvozasiga keltirib qo'yishardi. U esa tilanchilik qilib, ma'badga kelgan odamlardan sadaqa yig'ardi. O'sha odam Butrus bilan Yuhannoning kelayotganini ko'rib, "Sadaqa berib ketinglar," deb yalindi. Ikkovi unga tikildi. Shu payt Butrus, "Bizga qara," dedi. U odam biron narsa olish ilinjida ikkovga diqqat bilan qaradi. Butrus esa unga dedi, "Mening pulim yo'q, ammo o'zimda bor narsani senga beraman. Nosralik Iso Masih nomi bilan senga buyuraman. O'rningdan turib yur." Shundan keyin Butrus shol odamni o'ng qo'lidan ushlab o'rnidan turishiga ko'maklashdi. Shu zahoti shol odamning oyoqlari bilan to'piqlari mustahkam bo'ldi.
u sakrab turdi-yu yura boshladi. Keyin u yurib, sakrab Xudoga hamdu sano aytib, Butrus va Yuhanno bilan birga ma'bad hovlisiga kirdi. Yurib Xudoga hamdu sano aytayotgan bu odamni xalq ko'rib tanib qoldi. Odamlar go'zal darvozasi yonida o'tirib, sadaqa so'raydigan odam-ku bu, deb hayratlanib, yuz bergan voqeadan hayron qoldilar. Butrus bilan Yuhanno Sulaymon ayvoni degan joyda turar edilar. Shol odam ikkovining qo'lidan mahkam ushlab olgan edi. Xalq hayrat ichida ularning oldiga yugurib keldi. Butrus odamlarni ko'rgach, ularga qarata nutq so'zladi. Ey Isroil xalqi, nega bunga hayron bo'lyapsizlar? Xuddi biz o'z qudratimiz yoki xudo joyligimiz bilan bu odamga shifo berganday, nega bizga tikilib qarayapsizlar? Bu odamga ota-bobolarimiz Ibrohim, Ishoq va Yoqubning xudosi shifo berdi. Shu orqali xudo o'zining quli Isoni ulug'ladi. Ammo sizlar Isoni tutib berdingizlar. Pilat uni ozod etishga qaror qilganda ham sizlar uni Pilatning huzurida rad etdingizlar. Ha, sizlar muqaddas va solih bo'lgan Isoni rad qilib, uning o'rniga bir qotilning ozod bo'lishini talab qildingizlar. Sizlar hayotga boshlovchini o'ldirdingizlar. Ammo Xudo uni o'likdan tiriltirdi. Biz bunga guvohmiz. O'zlaringiz ko'rib bilib turgan mana bu odam Isoning nomiga bo'lgan iymoni tufayli soppa sog' turibdi. Iso bergan bu iymon uni ko'z o'ngingizda butunlay sog'aytirdi. Ey birodarlar, sizlar Isoga qilgan bu yomonligingizni hukmdorlaringiz kabi bilmasdan qilganingizni bilaman. Ammo Xudo payg'ambarlarning og'zi bilan aytgan bashoratini bu qilmishingiz orqali bajo qildi. Axir payg'ambarlar Masih azob chekadi deb oldindan aytgan edilar. Endi tavba qilinglar. Xudoga yuz buringlar, toki gunohlaringiz kechirilsin. Shunda egamiz sizlarga farog'at vaqtini ato qiladi. U sizlar uchun tanlangan Masihni, Isoni yuboradi. Xudo o'zining muqaddas payg'ambarlari orqali azaldan e'lon qilganday, hamma narsalar yangilanadigan davr keladi. Ammo o'sha davr kelguncha Iso samoda qolishi kerak. Muso shunday degan edi. Egangiz Xudo sizlar uchun xalqingiz orasidan menga o'xshagan bir payg'ambar chiqaradi. Uning aytgan har bir so'ziga quloq solinglar. O'sha payg'ambarga itoat etmaydigan har kim Xudoning xalqi orasidan ajratib olinib, yo'q qilinadi. Haqiqatan ham Shomuil va undan keyin kelib xabar bergan hamma payg'ambarlar biz yashayotgan bu kunlar haqida bashorat qilgan edilar. Xudoning o'z payg'ambarlari orqali bergan va'dalari sizlar uchundir. Sizlar Xudoning Ibrohim orqali ota-bobolaringiz bilan tuzgan ahdini o'zlaringizga meros qilib olyapsizlar. Axir Ibrohimga Xudo sening zurriyoting orqali yer yuzidagi jamiki xalqlar baraka topadi deb aytgan edi. Xudo o'z quli Isoni zohir qilgandan keyin uni birinchi bo'lib sizlarning orangizga yubordi. Chunki u har biringizni yomon yo'ldan qaytarib, sizlarga baraka bermoqchi. Butrus bilan Yuhanno xalqqa gapirib turganlarida bir necha ruhoniylar, ma'bad mirshab boshisi va Sadduqiy mazhabining ba'zi a'zolari keldilar. Ularning qattiq jahli chiqqan edi. Chunki bu ikkala xavoriy xalqqa ta'lim berib, Iso o'likdan tirildi deb va'z qilayotgan edilar. Ular ikkala xavoriyni ushlab, vaqt kech bo'lgani uchun ertasi kun ertalabgacha qamoqda saqladilar. Ammo bu xabarni eshitganlarning ko'pchiligi iymonga keldi. Shunday qilib, iymonlilarning orasidagi erkaklarning soni 5000 ga yetdi. Keyingi kun bosh ruhoniylar, yo'lboshchilar, Tavrot tafsirchilari Quddusda yig'ildilar. Oliy ruhoniy Hanan, Kayafas, Yuhanno, Iskandar va oliy ruhoniy oilasiga mansub bo'lgan boshqa erkaklar yig'inda ishtirok etdilar. Ular ikkala xavoriyni o'rtaga turg'izib qo'yib so'radilar. Buni qanday qudrat bilan, kimning nomidan qildingizlar? Shunda muqaddas ruhga to'lgan Butrus ularga shunday dedi. Ey xalq rahnamolari va yo'lboshchilari, agar bir xasta odamga qilingan yaxshilik tufayli bizdan hisob talab qilayotgan bo'lsangiz va bu odamning qanday qilib sog'ayganini so'rayotgan bo'lsangiz, sizlar, ey Isroil xalqi, hammalaringiz shuni bilib qo'yinglarki, mana bu odam Nosralik Iso Masih nomi bilan tamomila sog'ayib oldingizda turibdi. Isoni sizlar xochga mixlagan edingizlar. Xudo esa uni o'likdan tiriltirdi. Axir Iso to'g'risida muqaddas bitiklarda shunday yozilgan. Ey binokorlar, siz rad etgan tosh binoning tamal toshi bo'ldi. Najot boshqa hech kimdan kelmaydi. Uning nomi butun olamda najot beradigan yagona nomdir. Kengash a'zolari Butrus bilan Yuhannoning jasoratini ko'rdilar va ularning o'qimagan, oddiy odam ekanliklarini bilib hayron qoldilar. Butrus bilan Yuhanno Isoning sheriklari ekanini angladilar. Shifo topgan odam ham ikkala xavoriy bilan birga turgan edi.
Shuning uchun xalq rahnamolari va yo'l boshchilari uni ko'rib, ikkovining gaplariga qarshi biron so'z ayta olmadilar. Shunday qilib, ular xavorilarga majlis xonadan chiqinglar deb buyruq berdilar. So'ngra o'zaro muhokama qila boshladilar. Bu odamlarni nima qilamiz? Bu ajoyib mo'jizani mana shu odamlar qilganini Quddusdagi har bir odam biladi. Biz buni inkor eta olmaymiz. Ammo bu xabar xalq orasida yanada yoyilib ketishining oldini olish uchun bundan keyin Isoning nomi bilan hech kimga gapirmaysizlar deb ularni ogohlantirib qo'yamiz. Shunday qilib, ular ikkovini chaqirdilar va Isoning nomi bilan umuman gapirmaysizlar yoki ta'lim bermaysizlar deb buyruq berdilar. Butrus bilan Yuhanno esa ularga shunday javob qaytardilar. Xudodan ko'ra sizlarga itoat etsak, Xudoning nazarida to'g'ri bo'ladimi? O'zlaringiz xulosa chiqaraveringlar. Biz esa ko'rganlarimiz va eshitganlarimiz to'g'risida gapirmasdan tura olmaymiz. Shunday qilib, kengash a'zolari ularni oxirgi marta ogohlantirib, qo'yib yubordilar. Ularni jazolash uchun hech qanday sabab topa olmagandilar. Chunki butun xalq yuz bergan voqeani bilib, Xudoga hamdu sano aytardi. Axir mo'jizali alomat tufayli shifo topgan odam 40 yildan oshiq vaqt davomida shol bo'lgan edi. Butrus bilan Yuhanno ozod bo'lishlari bilanoq do'stlarining oldiga qaytib keldilar va bosh ruhoniylar bilan yo'lboshchilarning ularga aytgan gaplarini so'zlab berdilar. Do'stlari bu gaplarni eshitganlardan keyin hammalari birgalikda baland ovozda Xudoga shunday deb ibodat qildilar. Ey egamiz, sen osmon bilan yerni, dengizni va ulardagi hamma mavjudotni yaratgansan. Quling bobomiz Davud orqali muqaddas ruhing bilan shunday degansan. Nega quturadi xalqlar? Nega behuda fitna qilar elatlar? Egamizga va uning masihiga qarshi zamin shohlari saf tortdilar. Hukmdorlar unga qarshi birlashdilar. Haqiqatan, Qirod bilan Ponti Pilat, g'ayri yahudiylar va Isroil xalqi bilan birga bu shaharda sening muqaddas quling, o'zing masih qilib tanlagan Isoga qarshi to'plandilar. Qudrating va xohish irodang bilan o'zing ilgaridan qaror qilgan hamma narsani ular ijro etdilar. Endi ey egamiz, ularning tahdidlariga qara. Sening so'zingni jasorat bilan aytishimiz uchun biz qullaringa kuch ber. Qudratingni ko'rsat. Toki muqaddas quling Iso nomi bilan xastalarga shifo beraylik. Alomatlar va mo'jizalar ko'rsataylik. Hammalari ibodat qilib bo'lganlaridan keyin ular yig'ilib turgan joy silkindi. Hammalari muqaddas ruhga to'lib, Xudoning so'zini jasorat bilan gapiradigan bo'ldilar. Imonga kelganlar yakdil va hamjihat edilar. Ulardan birontasi o'ziga qarashli biron narsani bu meniki deb aytmas, bor mol-mulklarni umumiy deb bilishardi. Havoriylar buyuk qudrat bilan Rabbimiz Isoning tirilganiga guvohlik berardilar. Xudo ularning hammalariga mol kul muruvvat ko'rsatardi. Imonlilarning orasida bironta muhtoj odam yo'q edi. Dala yoki uy-joy egalari bor narsalarni sotardilar. Sotuvdan tushgan mablag'ni olib kelib, havoriylarning ixtiyoriga berardilar. Pullar odamlarning ehtiyojiga qarab taqsimlanardi. Imonlilar orasida Levi qabilasidan bo'lgan Yusuf ismli bir odam bor edi. U asli Kiprdan edi. Havoriylar unga Barnabo, ya'ni dalda beruvchi degan nom bergan edilar. Yusuf ham dalasini sotib, pulini havoriylarga in'om qildi. Xanoniyo degan bir odam xotini Sapfira bilan kelishib, mulkidan bir qismini sotdi. Xanoniyo pulning bir qismini o'ziga olib qoldi. Xotini bu haqda bilardi. Xanoniyo pulning qolganini havoriylarga olib borib berdi. Butrus undan so'radi. Xanoniyo, nimaga shaytonga qalbingdan joy berib, muqaddas ruhga yolg'on gapirding? Yerning pulidan bir qismini olib qolding-ku. Mulkingni sotmasingdan oldin u seniki edi. Sotganingdan keyin ham pul seniki edi. Bunday ish qilishga qanday jur'at etding? Sen odamlarga emas, balki Xudoga yolg'on gapirding. Xanoniyo bu so'zlarni eshitishi bilanoq yerga yiqilib jon berdi. Bu voqeani eshitganlarning hammasi qattiq vahimaga tushib qoldi. Yigitlar kelib, uning jasadini kafanladilar. Keyin uni olib chiqib, dafn qildilar. 3 soatlardan keyin Xanoniyoning xotini keldi. Yuz bergan hodisadan u bexabar edi. Butrus ayoldan so'radi. Menga aytchi, sen bilan ering yerlaringizni falon narxga sotdingizlarmi? Ha, o'shancha narxga sotdik, deb javob berdi ayol. Shunda Butrus ayolga dedi. Nima uchun sizlar egamizning ruhini sinashga qaror qildingizlar? Ana, eringni dafn qilgan odamlar eshikdan kirib kelishyapti. Endi ular seni ham olib chiqadilar. Shu zahota ayol ham yiqildi-yu, jon berdi. Yigitlar kirib kelib ko'rdilarki, ayol jon beribdi. Ular ayolni ham olib borib, erining yoniga dafn qildilar.
bu voqeani eshitgan odamlar va butun jamoat vahimaga tushib qoldi. Havoriylar xalq orasida ko'plab mo'jizalar va ajoyibotlar ko'rsatardilar. Hamma imonlilar Sulaymon ayvonida yig'ilishardi. Xalq ularga g'oyat hurmat ko'rsatar, begonalardan hech kim ularga qo'shilishga jur'at qila olmasdi. Ammo Rabbimiz Isoga iymon keltirib, jamoatga qo'shilgan erkak va ayollar soni tobora ko'payib boraverdi. Odamlar Butrus yo'ldan o'tayotganda uning soyasi bularning ustiga tushsin deb xastalarni ko'chalarga olib chiqishardi. Ularni chorpoyalarga, to'shaklarga yotqizib qo'yishardi. Bir talay olomon ham Quddus atrofidagi qishloqlardan keldi. Ular ham xasta, yovuz ruhlardan azob chekayotganlarni olib kelgan edilar. Xastalarning hammasi shifo topdi. Shunda Sadduqiy mazhabidan bo'lgan oliy ruhoniy va uning barcha sheriklari havoriylarga qahrini sochdilar. Ular havoriylarni hibsga olib, davlat qamoqxonasiga tashladilar. Ammo tunda egamizning bir farishtasi qamoqxona eshigini ochdi. Havoriylarni tashqariga olib chiqib, shunday dedi. Boringlar, ma'batda turib, bu yangi hayot to'g'risidagi xabarni odamlarga aytinglar. Havoriylar bu gapni eshitib, azonda ma'bad hovlisiga kirdilar va odamlarga ta'lim bera boshladilar. Oliy ruhoniy va uning yordamchilari ma'badga keldilar va oliy kengashni, ya'ni hamma Isroil yo'lboshchilarini chaqirtirdilar. Havoriylarni olib kelish uchun qamoqxonaga odam yubordilar. Ma'bad mirshablari borib, qamoqxonada havoriylarni topa olmadilar. Ular qaytib kelib, xabar berdilar. Borsak, qamoqxona mahkam qulflangan. Soqchilar eshik oldida turishgan ekan. Ammo eshiklarni ochib ichkariga kirganimizda, ichkarida hech kimni topa olmadik. Ma'bad mirshabboshisi va bosh ruhoniylar bu so'zlarni eshitib, havoriylarga nima bo'ldi ekan, deb hayron bo'ldilar. Shu payt bir odam kelib, xabar berdi. Sizlar qamoqqa tashlagan odamlar ma'bad hovlisida turibdilar. Odamlarga ta'lim beryaptilar. Mirshab boshi bilan mirshablar borib, havoriylarni hibsga oldilar. Ammo zo'rlik qilmadilar. Odamlar bizni toshbo'ron qilmasin deb qo'rqdilar. Ular havoriylarni olib kelib, oliy kengash oldida turg'izib qo'ydilar. Oliy ruhoniy ularga shunday dedi: "Biz sizlarga bu odamning nomi bilan ta'lim bermanglar deb qat'iy taqiqlamaganmidik? Sizlar esa butun Quddus bo'ylab ta'limotingizni yoyib yuboribsiz. Bu odamning qonini bizning gardanimizga yuklayapsizlar." Butrus bilan havoriylar shunday javob berdilar. Biz insonga emas, Xudoga itoat etishimiz lozim. Sizlar Isoni yog'ochga mixlab o'ldirgan edingizlar. Ota-bobolarimizning Xudosi esa uni tiriltirdi. Xudo Isoni yuksaltirib, o'zining o'ng tomoniga o'tkazdi. Isroil xalqi tavba qilsin, ularning gunohlari kechirilsin deb Xudo Isoni sarvar va najotkor qilib tayinladi. Biz bularga guvohmiz. Muqaddas ruh ham guvohdir. Xudo muqaddas ruhni unga itoat etadiganlarga inom qilgan. Oliy kengash bu gaplarni eshitib, g'azabga mindi. Havoriylarni o'ldirmoqchi bo'ldi. Oliy kengashda xalqning hurmatiga sazovor bo'lgan bir Tavrot tafsirchisi bor edi. Uning ismi Gamaliyol bo'lib, u farziylardan edi. Gamaliyol o'rnidan turib, havoriylarni qisqa vaqtga tashqariga olib chiqishlarini buyurdi. Shundan keyin u Oliy kengashga dedi: "Ey Isroil yo'lboshchilari, bu odamlarni biron narsa qilmoqchi bo'lsangiz, ehtiyot bo'linglar. Some time ago, they disappeared.
Esingizde bolsa bir qancha vaqt oldin Fevdas degan odam buyuklikka da'vo qilgandi. Hatto 400 tacha odam unga ergashdi. Ammo Fevdas o'ldirildi. Uning izdoshlari tarqalib, yo'q bo'lib ketdi. And it all came to nothing. After him. Shundan keyin aholini ro'yxatga olish paytida paydo bo'lgan jalilalik Yahudo bir qancha odamni ortidan ergashtirdi. U ham halok bo'ldi. Unga ergashganlarning hammasi tarqalib ketdi. And all his followers were scattered. Therefore, shu bois sizlarga aytyapman. Bu odamlarga qarshi biron harakat qila ko'rmanglar. Ularni o'z holiga qo'yinglar. Ularning rejalari va qilayotgan ishlari insonniki bo'lsa, bu ishlari barham topadi. Agar Xudodan bo'lsa, sizlar ularni mag'lub qila olmaysizlar. Yana o'zlaringiz Xudoga qarshi jang qilayotgan bo'lib qolmanglar. Shunday qilib, oliy kengash Gamaliyolning maslahatiga rozi bo'ldi. Ular havoriylarni chaqirib, qamchi bilan savalatdilar. Hech qachon Isoning nomi bilan gapirmaysizlar, deb buyruq berib qo'yib yubordilar. Havoriylar oliy kengash huzuridan xursand bo'lib chiqdilar. Chunki ular Xudo bizni Isoning nomi uchun haqoratlanishimizga loyiq hisobladi, der edilar. Ular har kuni ma'bad hovlisida va odamlarning uylarida ta'lim berardilar. Isoning Masih ekani to'g'risidagi xushxabarni vaz qilishda davom etaverdilar. Shu vaqt davomida shogirdlarning soni ortib boraverdi. Ammo shu paytda Yunon zabon va Aramiy zabon Yahudiy iymonlilar orasida ziddiyat paydo bo'ldi. Yunon zabon Yahudiylar kundalik oziq-ovqat taqsimlanganda Yunon zabon bevalar e'tibordan chetda qolyaptilar, deb e'tiroz bildirdilar. 12 havoriy jamiki shogirdlarni yig'ib, ularga shunday dedilar: Biz Xudoning kalomini vas qilishni bir chetda qoldirib, ozuqa tarqatish bilan ovora bo'lishimiz noto'g'ri. Birodarlar, orangizdan 7 kishini tanlanglar. Ular obro'-e'tiborga ega, muqaddas ruhga va donolikka to'lib toshgan bo'lsin. Ularni bu xizmatga tayin etaylik. Biz esa o'zimizni ibodatga va Xudo kalomining xizmatiga bag'ishlaylik. Ularning gapi butun jamoaga ma'qul bo'ldi. Jamoa imonga va muqaddas ruhga to'la Stefanni, shuningdek Filip, Prohorus, Nikanor, Timon, Parmenas va ilgari Yahudi diniga kirgan Antioxiyalik Nikolasni tanladilar. Ular bu odamlarni havoriylarning oldiga turg'izib qo'ydilar. Havoriylar ularga qo'llarini qo'yib ibodat qildilar. Shunday qilib, Xudoning so'zi yoyilib boraverdi. Shogirdlar soni Quddusda ko'paydi. Ruhoniylarning ko'pchiligi iymonga keldilar. Stefan Xudoning marhamatiga va ilohiy qudratga to'lgan edi. U xalq orasida ajoyib mo'jizalar va alomatlar ko'rsatdi. Ammo ozod qilingan qullar degan sinagoga a'zolarining ba'zilari Kiriniyaliklar, Iskandariyaliklar, shuningdek Kilikiya va Asiyaliklar Stefan bilan bahslasha boshladilar. Muqaddas ruh Stefanga ko'p donolik berdi. Shuning uchun ular Stefanning gaplarini inkor qila olmadilar. Shundan keyin sinagoga a'zolari ba'zi odamlarni gichkichlab, Stefan Musoga va Xudoga qarshi kufr so'zlar aytganini eshitdik, deb aytishga ko'ndirdilar. Shu yo'l bilan ular xalqni, yo'l boshchilarini, Tavrot tafsirchilarini qayradilar. Ular Stefanni ushlab oliy kengashga olib keldilar. Shunda ular soxta guvohlarni yolladilar. Soxta guvohlar shunday dedilar: Bu odam mana shu muqaddas ma'batga va qonunga qarshi gaplar aytishdan to'xtamayapti. Uning aytishicha, Nosralik Iso ma'batni qulatar emish. Muso bizlarga bergan urf-odatlarni o'zgartirar emish. Oliy kengashda o'tirganlar Stefanga tikilib qaradilar. Uning yuzi xuddi farishtaning yuziga o'xshash ekanini ko'rdilar. Oliy ruhoniy Stefandan, "Shu gaplar rostmi?" deb so'radi. Stefan shunday javob berdi: "Birodarlar, otalar,
Mening gaplarimga quloq solinglar. Bobomiz Ibrohim hali Xoronda yashamasdan oldin Mesopotamiyada bo'lgan paytda ulug'vor Xudo unga zohir bo'lib shunday dedi. O'z yurtingdan, qarindosh urug'laring oldidan chiqib ket. Men senga bir yurtni ko'rsataman. O'sha yerga borasan. Shundan keyin Ibrohim Xaldeylar yurtini tark etib, Xoronga borib o'rnashdi. Ibrohimning otasi vafot etgach, Xudo uni Xorondan hozir sizlar yashab turgan yurtga ko'chirdi. Xudo Ibrohimga u yerdan mulk bermadi. Hatto bir qarich yer ham bermadi. Lekin Ibrohimga va uning nasliga o'sha yurtni mulk qilib berishni va'da qildi. Vaholanki, o'sha paytda Ibrohimning farzandi yo'q edi. Xudo unga shunday dedi: "Sening nasling begona bir yurtda musofir bo'lib yashaydi. 400 yil qul bo'lib, jabr zulm tortadi. Ammo ularni qul qilib oladigan xalqni men jazolayman. Shundan keyin ular o'sha yurtdan chiqadilar va bu yerda menga sajda qiladilar." Keyin Xudo unga sunnat ahdini berdi. Shunday qilib Ibrohimdan Ishoq tug'ildi. Ishoqni 8 kunligida Ibrohim sunnat qildi. Ishoqdan Yoqub tug'ildi. U ham sunnat qilindi. Yoqubdan 12 qabila asoschilari tug'ildi. Ular ham sunnat qilindi. Yoqubning o'g'illari o'zlarining ukalari Yusufga hasad qilib, uni Misrga sotib yubordilar. Ammo Xudo Yusuf bilan birga bo'lib, uni hamma kulfatlardan saqlab qoldi. Xudo Yusufni shunchalik dono qildiki, u Misr Fir'avnining iltifotiga sazovor bo'ldi. Fir'avn Yusufni butun Misr va o'zining xonadoni ustidan hokim qilib tayinladi. O'sha davrda butun Misr va Kanon bo'ylab ocharchilik tarqaldi. Ko'p azob-uqubatlar kelib chiqdi. Ota-bobolarimiz yegulik topa olmay qoldilar. Yoqub Misrda don bor ekan deb eshitib qoldi. U o'g'illarini, ya'ni bizning bobolarimizni Misrga birinchi bor safarga jo'natdi. Ular Misrga ikkinchi marta borganlarida Yusuf akalariga o'zini tanitdi. Shunday qilib Yusufning urug' aymog'i Fir'avnga ma'lum bo'ldi. Shundan keyin Yusuf otasi Yoqubni hamma qarindosh urug'larini yoniga chaqirdi. Ular hammasi bo'lib 75 kishi edilar. Shunday qilib Yoqub Misrga ketdi. Yoqub ham uning o'g'illari, ya'ni ota-bobolarimiz ham Misrda vafot etdilar. Ularning suyaklarini Shakam shahriga olib kelib, Ibrohimning maqbarasiga qo'ydilar. Bu maqbarani Ibrohim Shakamlik Hamurning o'g'illaridan bir qancha kumushga sotib olgan edi. Xudoning Ibrohimga bergan va'dasi amalga oshadigan payt yaqinlashgani sari Misrdagi xalqimiz g'oyat ko'payib borar edi. Misrni boshqa hukmdor boshqara boshladi. U Yusuf to'g'risida hech narsa bilmasdi. Ular ota-bobolarimizga nayrang ishlatdilar. Ota-bobolarimiz chaqaloqlardan voz kechishlarga to'g'ri keldi. Chaqaloqlari o'ldirildi. Shu paytda Muso tug'ilgan edi. U juda chiroyli bola edi. Ota-onasining uyida Musoni 3 oy parvarishlaganlaridan keyin oxiri voz kechishga majbur bo'ldilar. Fir'avnning qizi Musoni saqlab olib, o'z o'g'liday tarbiya qildi. Musoga Misrliklarning ilmu ma'rifati o'rgatildi. U so'zda ham, ishda ham buyuk odam bo'ldi. Muso 40 yoshga kirganda, uning yuragida qardoshlari bo'lgan Isroil xalqini ko'rish orzusi tug'ildi. Misrliklardan biri Isroil xalqidan bittasiga shafqatsizlik qilayotganini ko'rganda, Muso qardoshini himoya qildi. Misrlikni o'ldirib, qardoshining o'chini oldi. Muso, "Xudo men orqali xalqimni ozod qilmoqchi. Buni xalqim tushunsa kerak" deb o'yladi. Ammo ular tushunmadilar. Keyingi kuni Muso Isroil xalqidan ikkitasi janjallashayotganini ko'rib, ularni yarashtirmoqchi bo'ldi. "Quloq solinglar, ey odamlar. Axir sizlar birodarsizlar. Nega bir-biringizni xafa qilyapsizlar?" Ammo qardoshini xafa qilayotgan odam Musoni turtib dedi: "Kim seni bizning ustimizdan hukmdor yoki hakam qilib qo'ydi? Kecha Misrlikni o'ldirganingday, meni ham o'ldirmoqchimisan?" Muso bu gapni eshitgach, Misrdan qochib ketdi va Midiyon yurtida musofir bo'lib yashay boshladi. Bu yurtda Muso 2 o'g'il ko'rdi. Oradan 40 yil o'tgach, Muso sahrodagi Sinay tog'i yonida bo'lganda, buta alangasi ichida unga bir farishta zohir bo'ldi. Muso buni ko'rib hayron bo'ldi. Yaxshiroq ko'rish uchun butaga yaqin bordi. Shu payt u egamizning ovozini eshitdi. "Men ota-bobolaringiz Ibrohim, Ishoq va Yoqubning xudosiman." Muso qo'rqqandan titrab, qarashga jur'at etmadi. Shunda egamiz Musoga dedi: "Oyog'ingdagi chorig'ingni yech, chunki sen turgan joy muqaddas yerdir.
xalqimning Misrda chekkan azoblarini ko'rdim. Ularning oh-vohlarini eshitdim. Men ularni ozod qilish uchun keldim. Endi kel, men seni Misrga yuboraman. Mana shu Musoni xalq rad qilib unga, kim seni bizga hukmdor va hakam qilib qo'ydi deb aytgandi. Xudoning o'zi esa Musoni hukmdor va xaloskor qilib yubordi. U buni buta ichida zohir bo'lgan farishta orqali amalga oshirdi. Muso Isroil xalqini Misrdan olib chiqdi. Misrda, Qizil dengizda va sahroda 40 yil davomida mo'jizalar va alomatlar ko'rsatdi. Isroil xalqiga, "Xudo sizlar uchun o'z xalqingiz orasidan menga o'xshagan bir payg'ambar chiqaradi" deb aytgan ham o'sha Muso edi. Sahroda Isroil xalqi bilan birga yashagan Musodir. Sinay tog'ida otalarimiz bilan birga turgan, farishta bilan gaplashgan ham udir. Bizga beriladigan Xudoning hayotbaxsh kalomini Muso farishtadan qabul qildi. Ammo ota-bobolarimiz Musoga itoat etishni istamadilar. Aksincha, ular Musoni mensimay, ko'ngillarida Misrga qaytishga moyil bo'ldilar. Ular Xorunga shunday dedilar: "Biz uchun xudolar yasab ber. Ular bizni yo'lda boshlab borsin. Bizni Misrdan olib chiqqan Musoga nima bo'lganini bilmaymiz." O'sha paytda ular buzoq tasvirini yasadilar. O'sha butga qurbonlik qildilar. Shunday qilib, qo'llarining ijodi oldida ko'ngilxushlik qildilar. Shu sababdan Xudo ulardan yuz o'girdi. Samoviy jismlarga sajda qilishsin deb ularni tark etdi. Zotan payg'ambarlar kitobida shunday yozilgan: "Ey Isroil xalqi, sizlar juda ko'p qurbonliklar keltirasizlar. Men ota-bobolaringizni 40 yil sahroda olib yurganimda ulardan shu qadar ko'p qurbonlik va nazrlarni talab qilmadim. Sizlar o'zingiz yasagan xudolarga, Molax va Rayfon tasvirlarga topinib yuribsizlar. Shuning uchun men sizlarni Bobil yurtiga surgun qilaman. Qani, endi turinglar. Molaxning chodirini va Rayfonning tasviri bo'lgan yulduzni ko'tarib olib ketinglar. Sahroda ota-bobolarimizning muqaddas ahd chodiri bor edi. Bu chodir Xudo Musoga buyurganday, u ko'rsatgan namuna bo'yicha yasalgan edi. Keyinroq o'sha chodir otalarimizga berildi. Otalarimiz Yoshua bilan ketganlarda chodirni o'zlari bilan olib ketdilar. O'shanda Xudo quvib yuborgan xalqlarning yerini otalarimiz tortib olgan edilar. Chodir Shoh Davud zamonigacha o'sha yurtda otalarimiz bilan qoldi. Xudoning marhamatiga sazovor bo'lgan Davud Yoqubning xudosiga maskan qurib beray deb undan izn so'radi. Ammo Xudoga uyni Sulaymon qurib berdi. Vaholanki, Xudoyi Taolo inson qo'llari bilan yasalgan uylarda istiqomat qilmaydi. Xudo payg'ambar orqali aytganday, "Osmon mening taxtimdir. Yer oyog'im tagidagi kursidir. Menga qanday uy qurib bera olasiz?" demoqda ekanmiz. Qaysi joy menga maskan bo'la oladi? Axir hammasini o'z qo'llarim bilan yaratganman. Sizlar o'jar xalqsiz. Ey yuraklari, quloqlari sunnat qilinmaganlar, sizlar ham ota-bobolaringizga o'xshab, har doim muqaddas ruhga qarshi turasizlar. Ota-bobolaringiz payg'ambarlarning hammasini quvg'in qilganlar. Solih zotning kelishini bashorat qilganlarni ular o'ldirganlar. Endi esa sizlar solih zotni sotib qatl qildingizlar. Xudoning qonunini olgansizlarsiz. Ammo o'sha qonun sizlarga farishtalar orqali berilganiga qaramang. Sizlar unga rioya qilmadingizlar. Oliy kengash a'zolari Stefanning so'zlarini eshitib, g'azabga mindilar. G'azabdan tishlarini g'ijirlatdilar. Ammo muqaddas ruhga to'lgan Stefan osmonga tikilib, Xudoning ulug'vorligini ko'rdi. Iso Xudoning o'ng tomonida turar edi. "Qaranglar," dedi Stefan. "Men osmon ochilganini ko'ryapman. Inson o'g'li Xudoning o'ng tomonida turibdi." Ular esa qo'llari bilan quloqlarini berkitib oldilar. So'ng birdaniga hammalari ovozlari boricha baqirib Stefanga tashlandilar. Ular Stefanni shahar tashqarisiga olib chiqdilar va toshbo'ron qildilar. Unga qarshi guvohlik berganlar esa choponlarini Shaul degan yigitning oyoqlari ostiga qo'ydilar. Ular Stefanni toshbo'ron qilayotganlarida Stefan: "Ey Rabbim Iso, ruhimni ol!" deb ibodat qildi. So'ngra u tiz cho'kib ovozi boricha: "Ey Rabbim Iso, bu gunohni ularga yuklamagin!" deb baqirib jon berdi. 8-bob. Stefanning o'ldirilishini Shaul ma'qullagan edi.
O'sha kunning o'zida Quddusdagi iymonlilar jamoatiga qarshi keskin quvg'in davri boshlandi. Xavoriylardan boshqa hamma Yahudiya va Samariyaning har xil joylariga tarqab ketdilar. Ba'zi dindor odamlar Stefanni ko'mib, u uchun katta yig'i qildilar. Shaul esa iymonlilar jamoatini talon-taroj qilar edi. Uyma-uy yurib, erkakmi, xotinmi, hammani sudrab qamoqxonaga berar edi. Shu orada tarqalib ketganlar Injil xushxabarini targ'ib qilib yurishdi. Filip Samariya shahriga kelib, uning ahliga Masihni targ'ib qildi. Filipning so'zini tinglashib va qilayotgan mo'jizalarini ko'rishib, butun xalq unga quloq soldi. Chunki yomon ruhlarga giriftor bo'lgan ko'p kishilardan ruhlar baland ovoz bilan baqirib chiqar, anchagina sholu cho'loqlar esa shifo topardi. Shunday qilib, u shaharga katta xursandchilik keldi. Samariya shahrida sehrgarlik qilgan, o'zini buyuk bir odam qilib ko'rsatib, shahar aholisini hayratda qoldirib kelayotgan Simon ismli bir kishi bor edi. Katta-yu kichik hamma unga quloq osib, "Bu Xudoning buyuk qudrati," deb aytar edi. Simon ancha vaqtdan beri o'zining sehr jodu ishlari bilan xalqni hayratda qoldirib kelgani uchun hamma unga quloq berishar edi. Lekin Xudoning shohligi va Iso Masih to'g'risidagi xushxabarni keltirgan Filipni tinglashib, ko'p erkak va xotin uning so'ziga ishondi va suvga cho'mib iymon keltirdi. Simonning o'zi ham ishonib, suvda iymon keltirdi. U Filipning qilayotgan ajoyib va qudratli mo'jizalarini ko'rgan sayin hayratga tushib, Filipdan ajralmaydigan bo'lib qoldi. Quddusda qolgan xavoriylar esa samariyaliklar ham Xudoning kalomini qabul qilibdi deb eshitganlarida Butrus bilan Yuhannoni ularning oldiga yuborishdi. Butrus bilan Yuhanno u yerga kelgach samariyalik iymonlilar muqaddas ruhni qabul qilishi uchun ibodat qilishdi. Chunki ularning birortasiga ham muqaddas ruh tushmagan edi. Ular Isoni Rabbimiz deb tan olib, suvda iymon keltirishgan edi xolos. Xavoriylar ularning boshiga qo'l qo'yishi bilanoq ular muqaddas ruhni qabul qilishdi. Xavoriylarning qo'l qo'yishi bilan muqaddas ruh berilganini Simon ko'rib, ularga pul keltirdi-da, "Menga ham bu qudratni beringlar, toki kimning boshiga qo'llarimni qo'ysam, muqaddas ruhni qabul qiladigan bo'lsin," dedi. Lekin Butrus unga, "Kumushing sen bilan birga xaloq bo'lsin. Sen Xudoning hadiyasini pul bilan olish mumkin deb xayol qilding," dedi. "Bu ishda sening na hissang bor va na qismating bor. Chunki Xudo oldida yuraging to'g'ri emas. Endi bu yomonligingdan tavba qilib, Xudoga yolvor. Balki yuragingning niyatidan kechar. Chunki sening achchiq zardaga to'lgan va yovuzlik zanjiriga bog'langaningni ko'ryapman." Simon bunga javoban, "Men uchun sizlar Rabbingizga yolvorib sig'ininglar. Tag'in aytganlaringizdan biri boshimga tushmasin," dedi. Butrus bilan Yuhanno u yerda Xudoning kalomini va'z qilib shahodat bergandan keyin Samariyaning yana ko'p qishloqlariga xushxabarni yetkazib Quddusga qaytib ketdilar. Shu paytda Filipga Xudovandning farishtasi gapirib, "O'rningdan tur va janub tomon Quddusdan G'azaga boradigan sahro yo'liga bor," dedi. Filip esa yo'lga ravona bo'ldi. O'sha vaqtda Habashiston malikasi Kandakining vaziri, malikaning butun xazinalari mudiri bo'lgan Habashistonlik bir amaldor o'z vataniga qaytib ketayotgan edi. U Xudoga topinish uchun Quddusga borib kelgan, aravasida Ishayyo payg'ambarning kitobini o'qib o'tirgan edi. Muqaddas ruh Filipga, "Yaqinlashib bu aravaga hamroh bo'lgin," dedi. Filip Xabashning oldiga chopib bordi.
uning Ishayyo payg'ambarning kitobini o'qib turganini eshitib, "O'qiyotganingni tushunyapsanmi?" deb so'radi. "Menga yo'l-yo'riq ko'rsatuvchi bo'lmasa, qanday tushuna olaman?" dedi Xabash. Filippdan o'z yoniga chiqib o'tirishni iltimos qildi. Uning Tavrotdan o'qiyotgan joyi esa bu edi. U qo'y kabi bo'g'izlashga yetaklandi. Qo'zi jin qurquvchisi oldida qanday indamay tursa, u ham o'z og'zini ochmadi. U xo'rlanib haqqoniyatdan mahrum bo'ldi. Yer yuzidagi umriga xotima berildi. Uning nasl-nasabini kim zikr etur? Amaldor Filippga qarab, "Sendan iltimos qilaman. Payg'ambar buni kim haqida aytyapti? O'zi haqidami yoki boshqa kishi haqidami? Menga aytchi," dedi. Filipp esa o'sha oyatdan boshlab Iso haqidagi xushxabarni unga bayon qildi. Yo'lda davom etib ketayotganlarida suv bor bir joyga keldilar. Amaldor, "Mana suv. Mening cho'mib iymon keltirishimga nima to'sqinlik qiladi?" dedi. Filipp unga, "Agar butun qalbing bilan ishonsang, bo'ladi," dedi. Amaldor, "Iso Masih Xudoning o'g'li deb ishonaman," dedi. O'shanda aravani to'xtatishga buyurib, Filipp bilan amaldor ikkalasi ham suvga tushdi. Filipp amaldorni suvga cho'mdirib, iymonga kiritdi. Ular suvdan chiqqach, muqaddas ruh amaldorning ustiga tushib keldi va Xudovandning farishtasi Filippni ko'tarib ketdi. Amaldor boshqa uni ko'rmadi-yu, quvonib o'z yo'lida davom etdi. Filipp Ashdod shahrida paydo bo'ldi. Va Kesariyaga kelguncha yo'l yurib, hamma shaharlarda xushxabarni targ'ib qildi. 9-bob. Shaul hali ham Iso Masihning shogirdlariga qarshi qatlu qirg'in tahdidlari bilan nafas olib yurar edi. U oliy ruhoniyning huzuriga borib, Damashq shahridagi yahudiy ibodatxonalari uchun maktublar so'radi. Bu ta'limotning izidan borayotgan kimsani topsa, u erkak yoki xotin bo'lishdan qat'i nazar kishanlab Quddusga keltirmoq niyatida edi. Yo'li Damashqqa yaqinlashganida to'satdan osmondan tushgan nur uning atrofini yarqiratib yubordi. U yerga yiqilgan zahoti, "Shaul! Shaul!" "Nega meni quvg'in qilyapsan?" degan ovozni eshitdi. Shaul, "Yo Rabbi, sen kimsan?" dedi. "Men sen quvg'in qilayotgan Isoman. Mishga qarshi tepishing qiyin," dedi u. Shaul vahimalanib titroq bilan, "Yo Rabbi, nima qilishimni buyurasan?" dedi. Iso unga, "Qani, o'rningdan turib shaharga kir. Unda nima qilishing kerakligi senga aytiladi," dedi. Shaulning hamrohlari ovozni eshitib, lekin hech kimni ko'rmasdan qotib qolgandilar. Shaul yerdan turib ko'zlarini ochganda hech narsa ko'rinmas edi. Uni qo'lidan tutib Damashq shahriga keltirdilar. 3 kungacha ko'zlari ko'rmay qoldi. Na yedi va na ichdi. Damashq shahrida Xananiya degan Isoning shogirdi bor edi. Rabbimiz Iso vahiyda unga ko'rinib, "Ey Xananiya," dedi. "Labbay Rabbim," dedi u. Rabb unga dedi, "O'rningdan tur va to'g'ri degan ko'chaga borib, Yahudoning uyidagi Tars shaharlik Shaul ismli odamni so'ragin. Shu mahalda u ibodat qilyapti. Vahiyda Xananiya ismli bir odam uning yoniga kelganini va ko'zlari ochilishi uchun qo'llarini uning boshiga qo'yganini ko'rdi." Xananiya javob berdi, "Yo Rabbi, bu odam Quddusda sening azizlaringga qancha yomonlik qilgani haqida ko'p odamlardan eshitdim. Bu yerda ham sening ismingni aytganlarning hammasini tutqunga solish uchun oliy ruhoniylardan ijozat olibdi-ku," dedi. Rabbimiz Iso unga shunday dedi, "Sen boraver. Mana bu odam mening ismimni turli xalqlar, podshohlar va Isroil o'g'illari oldida ulug'lash uchun tanlangan qurolimdir.
Mening ismim uchun u qanchalar azob chekish kerak ekanini o'zim unga ko'rsataman. Hananiya borib, o'sha uyga kirdi. Shaulning boshiga qo'llarini qo'yib, "Birodarim Shaul, kelayotgan yo'lingda senga ko'ringan Rabbimiz Iso, ko'zlaring yana ko'rishi va muqaddas ruhga to'lishing uchun meni yubordi," dedi. O'sha zahoti Shaulning ko'zlaridan parda tushganday bo'lib ko'ra boshladi. O'rnidan turiboq suvga cho'mib iymon keltirdi. So'ng ovqat yeb quvvatga kirdi. Shaul bir necha kun Damashqdagi Iso shogirdlari bilan birga bo'ldi. U darhol Iso Xudoning o'g'li ekani haqida Yahudi ibodatxonalarida targ'ibot qila boshladi. Eshitganlar esa hayratda qolib, Quddusda bu ismni aytganlarni qirib tashlagan, kishanlab oliy ruhoniylarga olib borish uchun bu yerga kelgan uning o'zi emasmi? Deb aytishardi. Shaul esa tobora nufuzini oshirib borardi. Isoning masihligiga doir ishonarli dalillarni olg'a surib, Damashqda turgan yahudiylarni dovdiratib qo'yardi. Oradan necha kunlar o'tib, nihoyat yahudiylar so'z biriktirib, Shaulni o'ldirishga qaror qilishdi. Uni o'ldirish uchun kecha-yu kunduz shahar darvozalari oldida poylab turishar edi. Lekin ularning qasdi Shaulga ayon bo'ldi. Kechasi shogirdlar uni savatga solib, devordan tushirib yuborishdi. Shaul Quddus shahriga yetib borgach, u yerdagi Iso shogirdlarga qo'shilib, inoqlashishga urindi. Lekin uning Iso shogirdi bo'lganiga hech kim ishonmay, undan qo'rqishardi. O'shanda Barnaba Shaulni xavoriylarning huzuriga boshlab keldi va uning yo'lda Isoni qanday ko'rib, Iso unga nima deb so'zlaganini, Damashqda Isoning nomi bilan qanday dov yuraklik bilan vaz aytganini ularga aytib berdi. Bundan keyin Shaul endi ular bilan birga yuradigan bo'lib, Quddusda Rabbimiz Isoning nomi bilan qo'rqmasdan targ'ibot qilardi. Yunon tilida so'zlashuvchi yahudiylar bilan ham suhbatlashib, bahslashardi. Ular esa Shaulni o'ldirish payiga tushdilar. Iymonli birodarlari buni eshitgach, Shaulni Kesariyagacha kuzatib, Tarsga jo'natishdi. Shunday qilib Yahudiya, Jalila va Samariya yurtlari bo'ylab iymonlilar jamoati tinchlikka erishdi. Jamoat Xudodan qo'rqib, tobora rivoj topar, muqaddas ruhdan jasurlanib, son jihatdan ko'payib borardi. Bu arada Butrus hamma joylarni aylanib chiqib, Lot shahrida turgan iymonlilarning oldiga ham bordi. U yerda 8 yildan beri to'shakdan turmagan Yeney ismli bir shol odamni ko'rdi. Butrus unga, "Yeney, Iso Masih senga shifo beryapti. O'rningdan tur, ko'rpa to'shagingni yig'ib qo'y," dedi. Yeney o'sha zahoti o'rnidan turib ketdi. Lot shahri va Sharon dalasida yashaganlarning hammasi u kishining holini ko'rdi-da, Isoni Rabbimiz deb tan olib, iymon keltirdilar. Yaffada Isoning shogirdi bo'lgan Tavita ismli bir ayol bor edi. Bu otning tarjimasi ohu demakdir. Bu ayol ixlosmandlik bilan xayrli ishlarga berilib, ko'p sadaqa qilar edi. Xuddi o'sha kunlarda u kasallanib o'ldi. Uni yuvib, bolaxonaga qo'yishdi. Lot shahri Yaffaga yaqin bo'lgani uchun Butrusning u yerda ekanini eshitib qolgan shogirdlar uning huzuriga ikki kishini yuborib, "Tezda bizning oldimizga kelgin," deb iltimos qilishdi. Butrus o'rnidan qo'zg'alib, ular bilan birga ketdi. Uyga yetib kelgach, uni bolaxonaga olib kirishdi. Butun bevalar uning yoniga to'planib, dod faryod qilar, ohuning tirikligida tikkan ko'ylak va jomalarini ko'rsatishardi. Butrus esa hammani tashqariga chiqazgandan keyin tiz cho'kib ibodat qildi va jasadga qarab, "Tajita, o'rningdan tur," dedi. Shunda ayol ko'zlarini ochdi-da Butrusni ko'rib rostlanib o'tirdi. Butrus qo'lini uzatib uni turg'izib qo'ydi. So'ng iymonlilar bilan beva ayollarni chaqirib, tirik holdagi ayolni ularga topshirdi.
Bu hodisa butun Yaffaga ma'lum bo'ldi va ko'p odamlar iymon keltirib, Isoni Rabbim deb tan oldilar. Butrus ancha vaqt Yaffada Simon ismli bir kunchining uyida turdi. 10-bob. Kesariya shahrida Karnili ismli bir odam bor edi. U italyan degan polkda yuzboshi, butun xonadoni bilan xudodan qo'rqadigan dindor bir odam edi. Xalqqa ko'pdan ko'p sadaqa berib, doimo xudoga ibodat qilardi. Bir kuni tushdan so'nggi soat 3lar chamasida xudoning bir farishtasi uning oldiga kelganini u vahiyda ochiq ko'rdi. Farishta unga dedi: "Karnili." "Labbay hazrat," dedi Karnili unga vahima bilan tikilib. Farishta dedi: "Qilgan ibodat va sadaqalaring xudo huzurida ijobat bo'ldi. Endi Yaffaga odamlar yuborib, Butrus laqabli Simon degan kishini oldinga chaqirdi. U uyi dengiz bo'yida bo'lgan Simon ismli kunchilikda mehmon bo'lib turibdi. Uning senga aytadigan so'zlaridan o'zing bilan butun xonadoning najot topasizlar." Unga gapirgan farishta ketgandan so'ng, Karnili xizmatkorlardan ikkisini va uning xususiy vazifadori bo'lgan dindor bir askarni chaqirdi. Ularga hamma narsani tushuntirib, Yaffaga jo'natdi. Ertasi kuni tush chamasida bu odamlar yo'l yurib shaharga yaqinlashar ekanlar, Butrus ibodat qilish uchun tomga chiqdi. U och qolganini his etib, ovqat yegisi keldi. Ovqatni tayyorlar ekanlar, u ruhlanib o'zini yo'qotdi. Osmon ochilib, katta ro'molga o'xshash bir idish to'rt burchagidan osilgan holda pastga tushib kelayotganini ko'rdi. Ro'molning ichida yerga xos har xil to'rt oyoqli va sudraluvchi hayvonlar hamda ko'kda uchuvchi qushlar bor edi. Bir ovoz unga xitob qilib: "Butrus, tur va so'yib yegin," dedi. Butrus: "Aslo, yo Rabbim, men mutlaqo iflos yoki harom narsa yegan emasman," dedi. Yana ovoz ikkinchi marta unga eshitilib: "Xudo halol deganini sen harom dema," deb aytdi. Bu manzara 3 marta takrorlandi. So'ng idish yana osmonga ko'tarildi. Butrus gangib qolgan edi. Men ko'rgan vahiyning nima ma'nosi bor ekan deb o'ylab turganida Karnili tomonidan yuborilgan odamlar Simonning uyini surishtirib, darvoza bo'sag'asida to'xtab qolishdi. Ular ovozlarini balandlatib: "Butrus laqabli Simon shu yerdami?" deb so'rashdi. Butrus esa xanus vahiyni o'ylab, mulohazaga cho'mib o'tirardi. Muqaddas ruh unga: "Mana, 3 kishi seni izlayapti. O'rningdan turgin-da, pastga tush va hech shubha qilmasdan ular bilan birga borgin. Chunki ularni men yubordim," dedi. Butrus pastga tushib Karnili tomonidan yuborilgan odamlarga: "Sizlar izlayotgan odam men bo'laman. Nima yumush bilan bu yerga keldingizlar?" dedi. Ular Butrusga: "Karnili ismli butun Yahudi xalqi orasida yaxshi nom chiqargan solih, xudodan qo'rqadigan bir yuzboshi bor. Muqaddas farishta unga seni o'z uyiga chaqirtirib, aytganlaringga quloq berishini buyuribdi," deyishdi. Shunda Butrus ularni ichkariga chorlab mehmon qildi. Ertasi kuni Butrus joyidan qo'zg'alib, kelganlar bilan yo'lga chiqdi. Yaffadagi iymonlilardan ba'zi odamlar ham unga hamroh bo'ldi. Ikkinchi kuni Kesariyaga kelishdi. Karnili esa o'z qarindoshlari va yaqin do'stlarini bir joyga to'plab, ularni kutib turardi. Butrus ichkariga kirganda Karnili uni qarshilab oyoqlarga yiqilib sajda qildi. Biroq Butrus: "Tur, men ham bir insonman," dedi-yu uni oyoqqa turg'izdi. Butrus Karnili bilan suhbatlashib uyga kirarkan to'planib turgan katta jamoani ko'rdi. Ularga aytdi: "Boshqa qabila kishisi bilan aloqa qilish, inoqlashish yahudiy bir odam uchun joiz emasligini bilasizlar. Lekin Xudo hech bir odamni iflos yoki harom deb hisoblamaslik lozimligini menga ko'rsatdi. Shuning uchun men chaqirilganimda so'z qaytarmay keldim. Endi aytinglarchi, nima uchun meni chaqirdingizlar?" Karnili so'z boshladi: "Bundan 4 kun avval, sal kam ayni shu mahalda men uyimda roza tutardim. Soat 3 da ibodat qilayotganimda birdaniga porloq kiyimli bir odam ro'paramda paydo bo'ldi. Karnili," dedi u, "Xudo ibodatingni eshitdi va sadaqalaringni maqbul topdi.
Endi Yaffaga odam yubor. Dengiz bo'yidagi konchi Simonning uyida mehmon bo'lib turgan Butrus laqabli Simonni chaqirtir. Uning senga aytadigan so'zlari bor, dedi. Men ham o'sha zahoti sening oldinga odamlarni yubordim va xayriyat kelganing yaxshi bo'ldi-da. Endi Xudo senga buyurgan so'zlarining hammasini tinglash uchun biz barchamiz bu yerda Xudoning huzurida hozirmiz. Butrus so'z boshladi. Haqiqatan Xudoning yuz xotir qilmasligini, balki undan qo'rqqan va to'g'rilik ila ish tutgan hammani millatiga qaramay qabul qilishini men endi chinakamiga tushundim. Xudo o'z kalomini Isroil o'g'illariga yuborib, Iso Masih nomidan tinchlik mujdasini e'lon qildi. Iso Masih esa hammaning Rabbidir. Yahyo payg'ambar vas qilib, xalqni suvda tavba qildirib yurganidan keyin Jalilidan boshlab butun Yahudiya yurti bo'ylab sodir bo'lgan voqealarni sizlar bilasizlar. Nosira shahridan chiqqan Isoni Xudo yubordi. Xudoning o'zi Iso bilan birga bo'lgani uchun u muqaddas ruh va qudratga to'lgan holda ezgulik qilar. Iblisning zolim hukmi ostida qiynalib yurganlarning hammasini sog'aytirardi. Mana biz Yahudiylarning mamlakatida va Quddus shahrida Isoning qilgan barcha ishlariga guvohmiz. Uning o'zini esa yog'ochga osib o'ldirdilar. Ammo Xudo 3-chi kuni uni tiriltirib, ko'zlarga namoyon qildi. Iso tirilgandan keyin butun xalqqa emas, balki Xudo oldindan tanlagan, u bilan yeb ichgan shohidlarga, bizlargagina zohir bo'ldi. Xudo Isoni tirik o'liklarni hukm qiluvchi etib tayinlagan. Bu haqda guvohlik berib, xalqqa vaz aytishimizni Xudoning o'zi buyurgan. Isoga inongan har bir kishining gunohlari uning nomi bilan kechiriladi deb qadimiy payg'ambarlarning hammasi ham shahodat berganlar. Butrus hali gapirib turganda kalomni eshitayotganlarning barchasi ustiga muqaddas ruh tushdi. Butrus bilan birga kelganlar Isoga ishongan yahudiylar edi. Muqaddas ruh g'ayri yahudiylarga ham nasib bo'lganini ular ko'rib hayratda qoldilar. Chunki u kishilarning yangi tillarda so'zlashib, Xudoni ulug'layotganlarini eshitib turishardi. Shunda Butrus so'z oldi. Xuddi bizlar kabi muqaddas ruhni qabul qilgan bu odamlarning suvga cho'mib iymon keltirishiga kim mone bo'la olar ekan? Dedi-yu, ularni Iso Masih nomi bilan cho'mdirishni buyurdi. Shundan keyin ular Butrusdan bir necha kun qolishini iltimos qilishdi. O'n bob. G'ayri yahudiylar ham Xudoning so'zini qabul qilibdi degan xabar xavoriylarning va Yahudiyadagi iymonlilarning qulog'iga yetib keldi. Shu sababdan Butrus Quddus shahriga borganida sunnatchilar unga ta'na qilib, "Sen sunnat qilinmagan odamlarning oldiga kirib, ular bilan birga yeb ichibsan-ku," deyishdi. Butrus esa bo'lib o'tgan voqealarni bir boshdan ularga naql qilishga tushdi. "Men Yaffa shahrida ibodat qilayotgan ekanman, o'zimni yo'qotib vahiy ko'rdim. Mana katta ro'molga o'xshash bir idish to'rt burchagidan osilgan holda osmondan tushib, to oldimgacha kelayotgan ekan. Uning ichiga nazar solsam, yer yuzining to'rt oyoqli, vahshiy va sudraluvchi hayvonlarini hamda ko'kda uchuvchi qushlarni ko'rdim. O'shanda Butrus, tur va so'yib yegin degan bir ovozni eshitdim. Men esa, aslo yo Rabbim, mening og'zimga mutlaqo iflos yoki harom narsa kirgan emas dedim. Ovoz ikkinchi marta osmondan eshitilib, Xudo halol deganini sen harom dema, dedi menga. Bu manzara 3 marta takrorlandi. Keyin hammasi yana osmonga ko'tarildi. Mana o'sha zahoti Kesariyadan menga yuborilgan 3 odam men turgan uyning ro'parasida to'xtab qoldi. Muqaddas ruh esa hech shubhalanmay ular bilan birga borishimni aytdi. Shunday qilib, bu 6 birodar ham menga hamroh bo'lishdi. Ular bilan birga o'sha odamning uyiga kirdik. U esa uyida paydo bo'lgan farishtani qanday ko'rganini bizlarga aytib berdi. Farishta unga Yaffaga odamlar yubor. Butrus laqabli Simonni chaqirtir. U senga aytadigan so'zlaridan o'zing bilan butun xonadoning najot topasizlar deb aytibdi.
Men gapira boshlaganimda yo'q. Dastaval bizning ustimizga tushgan muqaddas ruh ularning ustiga ham tushib keldi. Shunda men Rabbimiz Isoning Yahyo payg'ambar odamlarni suvga cho'mdirib tavba qildirgan. Sizlar esa muqaddas ruhga cho'mdirilasizlar degan so'zini esga oldim. Agar Xudo bizga bergan hadiyani Rabbimiz Iso Masihga xuddi bizday inongan mana bularga ham bergan bo'lsa, unda men kim bo'ldimki Xudoga qarshilik qila olsam? Bu so'zlarni eshitib ular tinchlandi. Xudo g'ayri yahudiylarni ham tavba qildirib, abadiy hayot nasib qilar ekan deb Xudoni olqishlashdi. Stefanning o'ldirilishi bilan boshlangan quvg'in oqibatida tarqalib ketgan iymonlilar shu orada Xudoning kalomini yahudiylardan boshqa hech kimga bildirmay Finikiya, Kipr va Antioxiyagacha yetib borgan edilar. Antioxiya shahriga kelgan ba'zi bir kiprlik va kireniyalik kishilar esa Rabbimiz Isoning xushxabarini u yerdagi yunonlarga ham yetkazdilar. Rabbimizning kuchi ular orqali amal qilayotgani uchun ham ko'pchilik Isoni Rabbim deb iymon keltirdi. Bu haqda Quddusdagi iymonlilar jamoatining qulog'iga xabar yetib kelgach, Barnaboga Antioxiyaga borishni topshirdilar. Barnabo u yerga kelganida Xudo inoyatining samarasini ko'rib quvondi. Rabbimiz Isoga chin ko'ngildan berilinglar deb hammaga dalda berdi. U muqaddas ruh va iymonga to'lgan xushfil odam bo'lgani uchun xalqning talay qismi Isoni Rabbim deb qabul qildi. Keyin Barnabo Shaulni axtarib Tarsga bordi va uni topib Antioxiyaga keltirdi. Bir yil mobaynida ular iymonlilar jamoati bilan to'planib, talay odamga ta'lim berishdi. Birinchi marta Antioxiya shahrida Iso shogirdlari Masihchi degan nomni oldilar. O'sha kunlarda Antioxiyaga Quddusdan ba'zi payg'ambarlar keldi. Ulardan Agav degani muqaddas ruhdan ruhlanib qad rostladi da butun dunyoda og'ir qahatchilik bo'lishini karomat qildi. Bu voqea Qaysar Klavdiy davrida sodir bo'ldi. Shunda shogirdlarning har biri qo'lidan kelganicha Yahudiyada yashovchi iymondoshlarga yordam yuborishga ahd qilishdi. Bu ahdni amalga oshirib, yig'ilgan nafaqalarni Barnabo va Shaul orqali jamoatning oqsoqollariga yuborishdi. 12-chi bob. O'sha kunlarda podshoh Xirot iymonlilar jamoatidan ba'zilarga ozor berish uchun qo'l ko'tardi. Yuhannoning akasi Yoqubni qilich bilan chopib o'ldirdi. Bu yahudiylarga yoqqanini ko'rib, uning ortidan Butrusni ham qo'lga oldi. Ana shu voqealar yahudiylar xamir turussiz non yopadigan fisiq bayramida sodir bo'ldi. Xirot Butrusni zindonga qamab, fisiq bayramidan keyin xalq oldiga chiqarish niyati bor edi. Uni qo'riqlash uchun har biri 4 askardan iborat 4 dastaga topshirdi. Butrus shunday zindonda tutilarkan, iymonlilar jamoati uning uchun ixlos bilan Xudoga ibodat qilar edi. Xirot uni chiqarmoqchi bo'lgan kundan avvalgi kechasi Butrus ikki askar o'rtasida ikkita zanjir bilan kishanlangan holda uxlayotgan edi. Eshikning yonidagi qorovullar esa zindonni qo'riqlashar edi. Nogahon Xudovandning farishtasi Butrusning yonida paydo bo'lib, hujrada nur porladi. Farishta
Butrusning biqiniga turtib, tezroq o'rningdan tur deb uni uyg'otdi. Shu onda yoq qo'llaridagi zanjirlar tushib ketdi. Farishta Butrusga kamaringni bog'la, choriqlaringni kiy dedi. U shunday qildi. Keyin farishta to'ningni kiy, orqamdan yur dedi. Butrus chiqib uning orqasidan ketdi. Faqat farishta qilayotgan ishning o'ng yoki tush ekanini uqmay, vahiy ko'rayotganini o'ylar edi. Birinchi va ikkinchi qorovulxonalardan o'tib, shaharga chiqadigan temir darvozaga kelishdi. Darvoza o'zidan o'zi ularga ochildi. Tashqariga chiqib bir ko'chani bosib o'tishdi. Nogahonda Butrusning yonidagi farishta g'oyib bo'ldi. Butrus o'ziga kelgach, "Endi men chindan ko'rdim. Rabbim farishtasini yuborib, meni Xirot qo'lidan va Yahudi xalqining butun qasd adovatidan qutqazdi," dedi. U bo'lib o'tgan voqealarning farqiga yetgan zahoti Mark laqabli Yuhannoning onasi Maryamning uyiga yetib keldi. U yerda bir talay odam to'planib ibodat qilayotgan edi. Butrus darvozani taqillatgach, Roda ismli bir xizmatkor qiz quloq solgani chiqdi. Butrusning ovozini tanib, sevinganidan darvozani ochmay ichkariga yugurib, uning tashrifini bildirdi. "Aqling joydami?" deyishdi ular qizga. Lekin qiz o'z aytganini tasdiqlayvergach, ular "Uning farishtasidir," deyishdi. Shu orada Butrus taqillatishda davom etdi. Ochganlarda uni ko'rib hayron qolishdi. Butrus ularning jim turishi uchun qo'li bilan imo qilib, Rabbimiz uni qanday zindondan chiqarganini gapirib berdi. So'ng bularni yoqib va boshqa birodarlarga bildiringlar deb u yerdan chiqdi da boshqa joyga ketdi. Kunduz bo'lgach, Butrus bilan nima yuz bergani haqida o'ylab, askarlar qattiq hayajonga tushdi. Xirot esa uni izlab topolmaganidan keyin qorovullarni so'roq qilib, o'lim jazosiga mahkum etdi. Shundan so'ng Xirot Yahudiyani tark etib, Kesariya shahriga bordi va u yerda bir muddat qoldi. U Tir va Sidon aholisiga bor zahrini sochar edi. Ular esa o'zaro kelishib, uning huzuriga tashrif buyurishdi. Podshohning saroy noziri Blastani o'z tomonlariga ko'ndirib, sulh so'rashdi. Chunki ularning viloyati uchun zarur bo'lgan oziq-ovqat podshohning viloyatidan olinar edi. Belgilangan kunda Xirot shohona kiyimlarini kiyib, minbarga o'tirdi da xaloyiqqa vaz aytdi. Xaloyiq esa, "Bu odamning ovozi emas, bu Xudoning ovozi!" deb xitob qilardi. O'sha ondayoq Xudovandning farishtasi Xirotni urdi. U sharafni Xudoga bermagani uchun tanasini qurtlar kemirib jon berdi. Xudoning kalomi esa tobora yoyilar, samara berardi. Barnamo bilan Shaul topshiriqni bajolagach, Mark laqabli Yuhannoni o'zlari bilan birga olib, Quddusdan qaytib kelishdi. 13-chi bob. Antiokiya shahridagi iymonlilar jamoatida ba'zi bir payg'ambarlar va muallimlar, chunonchi Barnabo, qorachi laqabli Simon, Kireneyalik Lutsi, viloyat hokimi Xirot bilan birga tarbiyalangan Manohim va Shaul bor edilar. Bular diniy xizmatni o'tab, roza tutib turgan mahalda muqaddas ruh gapirib, "Barnabo bilan Shaulni men saylagan ish uchun menga ajratib beringlar," dedi. Shu tariqa ular yana roza tutib va ibodat qilib bo'lgach, Barnabo bilan Shaulning boshiga qo'llarini qo'ygancha duo o'qib, ularni jo'natishdi. Barnabo bilan Shaul muqaddas ruh buyurganiga ko'ra yo'lga tushib, Selefkiya shahriga keldilar.
U yerdan esa Kipr oroliga suzib ketdilar. Salamis shahriga kelib, yahudiylarning ibodatxonalarida Xudoning kalomini targ'ib qildilar. Yuhanno ham ularning xizmatida edi. Ular butun orolni kezib chiqib, Pafos shahriga yetib keldilar. O yerda sehrgar va soxta payg'ambar bo'lgan Baryeshu ismli bir yahudiyga duch keldilar. Baryeshu viloyat hokimi Sergey Pavlusning xodimi edi. Aqlli odam bo'lgan hokim Barnaba bilan Shaulni chaqirtirib, Xudoning kalomini tinglamoqchi bo'ldi. Biroq Baryeshu boshqa oti bilan Alimo, ya'ni sehrgar, ularga qarshilik ko'rsatib, hokimni iymondan toydirishga tirishardi. Shunda muqaddas ruhga to'lgan Shaul, ya'ni Pavlus, unga ko'zlarini tikib dedi: "Ey iblis o'g'li, yuraging har xil hiyla va ayyorlikka to'lgandir. Har qanday haqiqat dushmanisan. Xudovandning to'g'ri yo'llarini chalkashtirishni bas qil va endi Xudovand senga qarshi qo'l ko'tardi. Sen ko'r bo'lasan va bir qancha vaqt quyoshni ko'rmaysan." Shu zahotiyoq bu odamning ko'zlari qorong'i zimistonlikka ko'mildi. Endi u atrofni paypaslaganicha o'ziga yetaklovchi izlar edi. Hokim bu voqeani ko'rdi-da, Rabbimiz Iso to'g'risidagi ta'limotga qoyil qolib, iymon keltirdi. Pavlus va unga hamroh bo'lganlar Pafos shahridan suzib ketib, Pamfiliyaning Pergiya shahriga kelishdi. Yuhanno esa ulardan ajralib, Quddusga qaytib bordi. Ular Pergiyadan yana yo'lga chiqib, Pisidiya yurtidagi Antioxiya shahriga borishdi. Shanba kunida yahudiylarning ibodatxonasiga kirib o'tirishdi. Tavrot va payg'ambarlar kitoblaridan qiroat tugagach, ibodatxonaning jamoa boshlari ularga kishi yuborib: "Erlar, birodarlar, agar xalqqa beradigan nasihat so'zlaringiz bo'lsa, marhamat qilib aytinglar", deyishdi. Pavlus oyoqqa turdi va qo'li bilan ishora qilib: "Ey Isroil erlari va barcha Xudodan qo'rqqanlar, tinglangiz", dedi. "Bu xalqning, Isroilning Xudosi ota-bobolarimizni tanladi. Ular Misr yerida g'urbatda yashaganda Xudo ularning martabasini baland qildi. So'ngra o'zining muzaffar qo'li bilan ularni u yerdan olib chiqdi. Qariyb 40 yil sahroda ularning kirdikorlariga chidadi. Kanon mamlakatida 7 elatni halokatga yo'liqtirib, ularning zaminini Isroil xalqiga nasib qildi. Bu hol qariyb 450 yil davom etdi. Shundan so'ng Shamuil payg'ambar zamonigacha Xudo ularga qozilarni berdi. Buning izidan xalq podshoh talab qildi va Xudo Benyamin nasl-nasabidan Kish o'g'li Shaul degan mardni ularga 40 yil podshoh qilib berdi. Uni taxtdan tushirgandan keyin esa ularga Davudni podshoh qilib berdi. Xudo Davud haqida shunday shahodat berdi: "Men ko'nglimdagiday bir odamni, Ishay o'g'li Davudni topdim. Butun istaklarimni u bajo keltiradi." Xudo bergan va'dasiga muvofiq Davud zurriyotidan Isroilga najotkorni, Isoni yubordi. Isoning kelishidan burun Yahyo payg'ambar butun Isroil xalqini tavba tazarru qilishga va suvda iymon keltirishga undab yurdi. Yahyo o'z faoliyatini yakunlayotganda: "Sizlar meni kim deb hisoblaysizlar? Men Masih emasman, lekin mendan keyin kelayotgan bor. Ana men uning choriq iplarini yechishga ham munosib emasman", degan edi. "Ey erlar, birodarlar, ey Ibrohim nasldan bo'lganlar va orangizdagi barcha Xudodan qo'rqqanlar, bu najotkor haqidagi xabar endi sizlargacha yetib keldi. Quddusda yashovchilar bilan ularning rahnamolari Isoni tan olmadilar. Uni o'limga mahkum qilib, har shanba kuni tilovat qilinadigan payg'ambar so'zlarini o'zlari bajo keltirdilar. Unda o'limga loyiq hech bir ayb topolmagan holda Pilatdan uni o'ldirishni so'radilar. U haqida yozilgan butun oyatlarni shunday bajo keltirishgandan keyin uni yog'ochdan tushirib qabrga qo'ydilar. Lekin Xudo Isoni tiriltirdi. Iso o'zi bilan birga Jalilidan Quddusga borganlarga ancha kunlar davomida ko'rinish berib turdi. Endi ular xalq oldida uning guvohlari bo'lib qolganlar. Bizning sizlarga yetkazayotgan xushxabar ham shu:
Xudo otalarimizga bergan va'dasini, ularning bolalari bo'lmuş bizlar uchun Isoni tiriltirish orqali amalga oshirdi. Zabur kitobining 2-sanosida yozilganidek, "Sen mening o'g'limsan. Seni bugun tavallud ettirdim." Isoni tiriltirish va aslo chirishiga yo'l qo'ymaslik haqida esa Xudo Zaburda yana shunday degan. Men Davudga va'da qilgan duolarimni sizlarga muqarrar etib bergayman. Shuningdek, boshqa bir oyatda ham o'z azizingning chirishni ko'rishiga yo'l qo'ymaysan degan. Davud Xudoning amri bilan o'z nasliga xizmat qilganidan keyin vafot etdi va ota-bobolari singari ko'milib, uning tanasi chirib ketdi. Biroq Xudo tiriltirgan Isoning tanasi chirishni ko'rmadi. Endi, ey birodarlar, mana shu sizlarga ma'lum bo'lsinki, ushbu Iso nomidan gunohlaringiz kechirilishi e'lon qilinmoqda. Sizlar Musoning qonuniga amal qilib, oqlanishingiz mumkin emas edi. Endi esa Iso Masihga ishongan kishining har qanday gunohidan Xudo o'tadi. Faqat ehtiyot bo'linglar. Yana payg'ambarlar kitobida aytilgan bu so'zlar sizlarning boshingizga tushmasin. Ey xor qiluvchilar, qaranglar. Hayratda qolib halok bo'linglar. Siz yashayotgan kunlarda men bir ish qilamanki, uni sizlarga biron kishi aytib berganda edi, unga hech inonmas edingizlar. Bundan so'ng Pavlus bilan Barnaba yahudiylarning ibodatxonasidan chiqib ketishdi. Xaloyiq ulardan bu haqda kelgusi shanba kuni yana so'zlashni iltimos qildi. Jamoat tarqalgandan keyin yahudiylardan va Xudodan qo'rqib, yahudiy diniga kirganlardan ko'pginasi Pavlus va Barnabaning orqasidan ergashdilar. Ular bu kishilar bilan suhbat qurib, Xudoning inoyatiga tayanib, iymonda mahkam bo'lishga ishontirishardi. Kelgusi shanbada shaharliklarning qariyib hammasi Xudoning kalomini eshitish uchun yig'ilishdi. Lekin shuncha xaloyiqni ko'rgan yahudiylar hasadga to'lib, Pavlusning aytayotgan so'zlarini inkor qilgancha haqoratga o'ta boshladilar. Shunda Pavlus bilan Barnaba jasorat bilan javob berib dedilar. Xudoning kalomini birinchi navbatda siz yahudiylarga targ'ib qilmoq kerak edi. Ammo sizlar uni rad qilib, o'zlaringizni abadiy hayotga noloyiq ko'rdingizlar. Shundan buyon biz boshqa xalq vakillariga murojaat qilamiz. Chunki Xudovand Tavrotda bizga vasiyat qilib degan: "Seni turli xalqlarga nur berishga qo'ydim. Zamin chetlariga qadar najot keltirgin" deya. G'ayri yahudiylar buni eshitgandan so'ng sevinib, Rabbimizning kalomini ko'kka ko'tarishdi. Abadiy hayotga tayin bo'lganlarning hammasi esa iymon keltirishdi. Shu tariqa Rabbimizning kalomi butun mamlakat bo'ylab yoyilib borar edi. Biroq yahudiylar xudojo'y va e'tiborli ayollar va shuningdek shaharning nufuzli odamlarini Pavlus va Barnabaga qarshi qo'zg'atib, ularni o'z yurtlaridan quvib chiqazdilar. Shunda Pavlus va Barnaba oyoq changlarini ularga siltab qoqib, Ikoniya shahriga ketishdi. Shogirdlar bo'lsa, sevinch va muqaddas ruhga to'lib toshib borardilar. 14-bob. Ikoniya shahrida Pavlus bilan Barnaba odatdagidek yahudiylarning ibodatxonasiga kirib va'z aytdilar. Natijada yahudiy va yunonlardan juda ko'plari iymon keltirdi. Lekin inonmagan yahudiylar majusiylarning yuraklarini zaharlab, ularni iymonlilarga qarshi qo'zg'atdilar. Pavlus bilan Barnaba bo'lsa, ancha vaqt Rabbimiz Iso uchun jasorat bilan faoliyat ko'rsatardilar. Rabbimiz ham ularning qo'llari orqali ajoyib va mo'jizakor ishlar yaratib, o'zining inoyatli kalomini tasdiqlar edi. Shunday qilib, shahar aholisi ikkiga bo'lindi. Ba'zilari yahudiylar va ba'zilari xavoriylar tomoniga o'tdilar. Yahudiylar va majusiylar o'z rahnamolari bilan kelishib, xavoriylarga ozor berib, ularni toshburon qilmoqchi bo'lishdi. Ular esa buni payqab qolib, Likavoniyaning Listra va Derviya shaharlari va atrofdagi viloyatga qochib ketishdi. U yerda Injil xushxabarini targ'ib qilishda davom etishdi. Listra shahrida bir cho'loq kishi yerda o'tirar edi. U tug'ma mayib bo'lib, umrida aslo yurmagan edi. U Pavlusning aytayotgan so'zlarini tinglarkan, Pavlus unga ko'z tikib, darddan xalos bo'lish uchun iymoni borligini payqadi.
Ovozini baland qilib, Rabbim Iso Masih nomidan senga aytaman. Oyog'ingda tikka tur, dedi. O'sha zahoti u kishi o'rnidan irg'ib turdi-da yura boshladi. Xaloyiq Pavlus qilgan ishni ko'rib, Likavoniya tilida baralla tangrilar odam qiyofasida oldimizga tushibdi, deb baqira ketishdi. Barnaboni Zevs, Pavlusni esa notiq bo'lgani uchun Hermes deyishdi. Shaharning tashqarisidagi Zevs ma'badining qohini esa shahar darvozalariga xokizlarni va gulchambarlarni olib kelib, xaloyiq bilan birga qurbonlik keltirmoqchi bo'ldi. Xavoriylar Barnaba va Pavlus buni eshitgach, kiyimlarini yirtgancha o'zlarini xaloyiqning orasiga otib, "Erlar!" deb baqirishdi. Nima uchun bu ishlarni qilyapsizlar? Biz ham sizlarga o'xshagan insonmiz. Sizlar bu soxta tangrilarga topinishdan qaytib, yer, osmon, dengiz va undagi hamma narsani yaratgan barhayot Xudoga iltijo qilinglar. Mana biz sizlarga yetkazayotgan xushxabarimiz shu. In the past. Garchi Xudo o'tgan barcha xalqlarga o'z yo'llari bilan yurishlariga erk bergan bo'lsa-da, shu bilan birga o'zini doimo oshkora qilib kelgan. Osmondan yog'ingarchilik va serhosil mavsumlar berib, rizq-ro'zingizni ta'minlab, yuraklaringizni baxt-saodatga to'ldirib, sizlarga ezgulik qilib kelgan. And fills your hearts with joy. Xavoriylar bu so'zlarni aytib bo'lib, olamonni zo'rg'a tinchitishdi. Va o'zlariga qurbonlik qilmaslikka ko'ndirishdi. Hamma uy-uylariga ketgandan so'ng, ular yana shu yerda ta'lim berishni davom ettirishdi. Shu orada xavoriylar jasorat bilan vaz aytib turganda Antioxiya va Ikoniya shaharlaridan yahudiylar kelib, xalqni ulardan bosh tortishga undadilar. Ular biron haqiqatni aytishgani yo'q. Hamma so'zlari yolg'on, deb xalqning avzoyini buzib, Pavlusni toshbo'ron qildilar. Uni o'lgan hisoblab, shahardan tashqariga sudrab chiqdilar. Lekin shogirdlari uning atrofiga to'planganda, Pavlus o'rnidan turib, shaharga qaytib kirdi. Ertasi kuni Barnaba bilan
Derviya shahriga jo'nadi. Xushxabarni Derviya shahrida targ'ib qilib, ko'p shogird orttirishgandan so'ng Listra, Ikoniya va Antioxiya shaharlariga qaytdilar. Yo'l-yo'lakay Iso shogirdlarining jonlariga jon qo'shib, iymonda sobit bo'lishlari uchun dalda berardilar. Xudoning shohligiga ko'p qayg'ulardan o'tib kirishimiz kerak deb nasihat qilardilar. Har bir iymonlilar jamoati uchun oqsoqollar tayin etdilar. Roza tutib, iymonlilarni duo qilib, Rabbimiz deb qattiq ishonishgan Iso Masihning qaramog'iga ularni topshirdilar. Sidiya yurtidan o'tib, Pamfiliya viloyatiga keldilar. Pergiya shahrida Xudoning so'zini va'z qilgandan keyin Attaliyaga tushib bordilar. U joydan suzib, endi tamomlagan ishlari uchun Xudoning inoyatiga topshirilgan joy Antioxiyaga qaytib keldilar. U yerga yetgach, iymonlilar jamoatini yig'ib, Xudoning ular bilan nimalar qilganini, majusiylarga iymon eshigini qanday ochganini so'zladilar. Bu yerdagi Iso shogirdlari bilan birga ancha vaqt turdilar. Yahudiya o'lkasidan kelgan ba'zi odamlar Antioxiyada turgan iymonli birodarlarga: "Agar Musoning odati bo'yicha sunnat qilmasangizlar, najot topa olmaysizlar", deya ta'lim berardilar. Pavlus va Barnabo ular bilan ancha tortishuv va bahsga kirishdilar. Oxirida Pavlus bilan Barnaboni, shuningdek oralaridan boshqa ba'zi kishilarni tayin etib, bu masalani xavoriylar va oqsoqollar qoshida yechish maqsadida ularni Quddusga yuborishga qaror qilishdi. Ular jamoat tomonidan jo'natilgandan so'ng Finikiya va Samariya o'lkalaridan o'tayotib, o'sha yerdagi birodarlarga majusiylarning xudoga iltijo qilishganini aytib berib, hammaga katta sevinch bag'ishlardilar. Quddusga yetganlarida iymonlilar jamoati xavoriylar va oqsoqollar tomonidan yaxshi qabul qilindilar. O'zlari bilan Xudoning qilgan butun ishlarini majusiylarga iymon eshigini qanday ochganini ularga bildirdilar. Lekin farziylar mazhabidan Isoga ishongan ba'zi birlari qarshi turib, ularni sunnat qilish va Musoning qonuniga rioya ettirish kerak dedilar. Xavoriylar va oqsoqollar bu masalani muhokama qilish uchun yig'ildilar. Ancha munozaradan keyin Butrus o'rnidan turib, ularga xitob etdi. Erlar, birodarlar, sizlarga ma'lumki, majusiylar Injil xushxabarini mendan eshitib, iymon keltirsinlar deb Xudo ancha vaqt avval orangizdan meni tanlagan edi. Qalblarni bilgan Xudo bizga bergan muqaddas ruhni ularga ham ehson etib, shu bilan ularni ma'qul topganini tasdiq etdi. Ular bilan bizning oramizni hech qanday farq bilan ajratmasdan iymon keltirishlari orqali ularning ham dillarini tozaladi. U holda sizlar nima uchun Xudoni sinab, na otalarimiz, na bizlar ko'tarib bora olmagan bo'yin turug'ini Iso shogirdlarining bo'yniga yuklamoqchisizlar? O'zimiz birgina Rabbimiz Isoning inoyati bilan najot topishga ishonganimiz kabi, ular ham xuddi shunga ishonishadi. Shunda butun jamoat jim bo'lib, Barnabo bilan Paulusga quloq solib turdi. Ular esa Xudoning o'zlari orqali majusiylar orasida bajargan barcha ajoyib va mo'jizakor ishlarini ayta boshladilar. Ular so'zlab bo'lgandan keyin Yoqub gap boshladi. Erlar, birodarlar, menga quloq solinglar. Simon birinchi galda Xudo boshqa millatlardan o'z ismini tanigan bir xalqni olish uchun osmondan tushganini tushuntirdi. Ana, payg'ambarlarning so'zlari ham bunga muvofiq kelyapti. Tavrotda yozilishicha, bundan keyin men qaytib kelib, Davudning yiqilgan dargohini barpo qilurman. Uning xarobalarini yangidan qurib, uni boshdan qayta tiklab qo'yurman. Toki qolgan odamlar, ismimni tanigan barcha xalqlar men Xudovandni izlab topsinlar. Bularni qadimdan ma'lum etgan Xudovand buyurib bajarmoqda. Shuning uchun mening fikrimcha, boshqa millatlardan Xudoga iymon keltirganlarni qiynab qo'ymasligimiz lozim. Faqat ularga xat yozib, butlarga so'yilgan harom qurbonlik go'shti, zino, bo'g'ilgan hayvonning go'shti va qon yeyishdan o'zlarini saqlasinlar. O'zlari uchun istamagan narsani o'zgaga qilmasinlar deb buyruq beraylik. Zotan Musoning qonuni qadimgi ajdodlar zamonidan beri har bir shaharda va'z qilinmoqda. Har shanba kuni ibodatxonalarda qiroat qilinib kelmoqda. Uning izidan butun jamoat bilan xavoriylar va oqsoqollar o'z oralaridan odamlarni saylab, Pavlus va Barnabo bilan Antioxiyaga yuborishni lozim ko'rdilar.
birodarlar orasida obro' orttirgan Barsaba laqabli Yahudoni va Silani sayladilar. Ular orqali shu maktubni yozib yubordilar. Havoriylar, oqsoqollar va barcha birodarlardan turli xalq vakillaridan iborat bo'lib Antiokiya, Suriya va Kilikiyada yashayotgan birodarlarimizga salom. Eshitishimizcha bizdan chiqqan ba'zi kishilar o'zlarining gaplari bilan sizlarni dovdiratib sunnat qilish kerak. Musoning qonuniga rioya qilish kerak deb ko'ngillaringizni tashvishga solishibdi. Biz esa buni buyurmagan edik. Shu sababdan o'z oramizdan saylangan ba'zi bir odamlarni azizlarimiz Barnaba va Pavlus bilan birga sizlarning oldingizga yuborish uchun bir fikrga keldik. Bu ikkalasi Rabbimiz Iso Masihning ismi uchun o'z jonlarini ham ayamagan zotlardir. Qarorimiz bo'yicha huzuringizga hozircha Yahudo bilan Silani yo'llayapmiz. Ular sizlarga bularni og'zaki ham tushuntiradilar. Shunday qilib muqaddas ruhga va bizga ma'qul ko'ringan quyidagi zarur sanalganlardan boshqa sizlarga hech narsa yuklamaslikka qaror qildik. Chunonchi butlarga so'yilgan qurbonlik go'shti, qon, bo'g'ilgan hayvonning go'shti hamda zinodan o'zingizni saqlanglar. O'zingiz uchun istamagan narsani o'zgaga qilmanglar. Bu harom narsalardan o'zlaringizni saqlab yursangiz, yaxshi ish qilgan bo'lasizlar. Salomat bo'linglar. Shunday qilib, bu odamlar yo'lga tushib, Antiokiya shahriga kelishdi. U yerdagi jamoatni to'plab, xatni topshirishdi. Ular esa nasihatni o'qib sevindilar. O'zlari ham payg'ambar bo'lgan Yahudo va Sila ma'noli mo'l so'z bilan birodarlarga dalda berib, jonlariga jon qo'shdilar. Bu yerda bir muddat turishgandan keyin, birodarlari ularni eson-omon kuzatib, yuborganlar qoshiga qaytarishdi. Lekin Sila Antiokiyada qolishni afzal ko'rdi va Yahudo yakka o'zi Quddusga qaytdi. Pavlus va Barnaba bo'lsa, Antiokiyada qolishdi. Ular boshqa ko'p kishilar bilan hamjihat bo'lib, ta'lim berishni va Rabbimiz Isoning xushxabarini targ'ib qilishni davom ettirishdi. Bir muncha vaqtdan keyin Pavlus Barnabaga: "Endi qaytib borib, Rabbimiz kalomini targ'ib etgan har bir shahardagi birodarlarimizni yo'qlaylik. Ularning hol ahvolini bilaylik," dedi. Barnaba esa Mark degan Yuhannoni ham o'zi bilan birga olmoqchi edi. Lekin Pavlus Pamfiliyada o'zlarini tark etib, hamkorlikdan bosh tortgan odamni o'zi bilan birga olishni o'rinli deb hisoblamas edi. Natijada oralarida shunday xafalik bo'lib o'tdiki, ular bir-birlaridan ayrilib qoldilar. Barnaba Markni ergashtirib Kipr oroliga suzib ketdi. Pavlusning o'zi esa Silani tanladi. Birodarlar uni Xudoning inoyatiga topshirgandan so'ng u jo'nab ketdi. U Suriya va Kilikiya o'lkalaridan o'tib borgan sari Masih jamoatlarini iymonda mustahkamlar edi. 16-bob. Pavlus Derbiya va Listra shaharlariga yetib bordi. U yerda Timoti ismli Iso shogirdi bor edi. Uning onasi iymon topgan Yahudi, otasi esa Yunon edi. Bu kishi Listra va Ikoniyada yashagan iymonlilar orasida yaxshi nom chiqargan edi. Timotini o'zi bilan birga olib ketishni istab, Pavlus o'sha atrofdagi Yahudiylar sababli uni sunnat qildi. Chunki uning otasi Yunon ekanini hamma bilar edi. Ular shaharma shahar kezib borisharkan, Quddusdagi havoriylar va oqsoqollar tomonidan qaror qilingan qonun qoidalarini iymonlilarga topshirib, ularga rioya qilishlarini tayinlashardi. Shu yo'sinda jamoatlarning iymoni quvvatlanib, soni kundan kunga oshib borayotgan edi. Pavlus bilan yo'ldoshlari Frigiya va Galatiya yurtlaridan o'tishdi. Chunki muqaddas ruh Asiyada Xudo so'zini targ'ib qilishlarga to'sqinlik qildi. Misiya chegaralariga yaqinlashganda Bitiniyaga bormoqqa intildilar. Lekin Isoning ruhi yana ularga ijozat bermadi. Shunday qilib Misiya yurtidan o'tib, Troas shahriga tushib keldilar. O'sha kechasi Makedoniyalik bir odam Pavlusning tushiga kirdi. U Pavlusning qarshisida turib, "Makedoniyaga kelib, bizga yordam bergin," deb yolvorar edi. Pavlusning ko'rgan bu karomatli tushidan keyin bizlar darhol Makedoniyaga borish harakatini qildik. Chunki Rabbimiz
bizni u aholiga xushxabarni yetkazishga chaqiryapti degan xulosaga kelgan edik. Troas shahridan jo'nab, to'g'ri Samofrakiya va ertasi kuni Neapol shahriga suzib bordik. U yerdan chiqib, Makedoniyaning o'sha qismidagi birinchi Rim koloniyasi bo'lmish Filippi shahriga keldik va o'sha yerda bir necha kun turib qoldik. Yahudilarning dam olish kunida biz shahardan tashqariga chiqib, xuddi o'ylaganimizdek daryo bo'yida ibodat qilayotgan jamoatga duch keldik. Yig'ilgan ayollar bilan suhbatlasha boshladik. Tinglovchilar orasida Lidiya ismli xudojo'y bir ayol bor edi. U Tiatira shaharlik alvon ton sotuvchi edi. Pavlosning aytayotganlarini fahmlashi uchun Rabbimiz uning qalbini ochdi. Lidiya o'zining uy ahli bilan birga suvda iymon keltirgandan so'ng bizni mehmon qilmoqchi bo'ldi. Agar sizlar meni Rabbimiz Isoga iymon keltirgan deb hisoblasangizlar, uyimga kirib o'tiringlar, deb bizni ko'ndirdi. Bir kuni ibodatgohga ketayotganimizda ichida folchilik ruhi bo'lgan bir cho'ri bizga duch keldi. U folchilik mahorati bilan xo'jayinlariga ko'p daromad keltirardi. Pavlosning va hammamizning orqamizdan yurib, bu odamlar Xudoy taoloning qullaridir. Bizga najot yo'lini e'lon qilmoqdalar, deb baqirardi. Ancha kun buni takrorladi. Axir Pavlosning joniga tegib, u cho'riga burildi-da, ichidagi ruhga Iso Masih nomidan senga buyuraman, cho'ridan chiqib ket, dedi. Ruh esa o'sha zahoti cho'rining tanidan chiqib ketdi. Cho'rining xo'jayinlari endi daromad umidi yo'qolganini ko'rib, Pavlos bilan Silani tutganlarcha markaziy maydonga, shahar mahkamasiga sudrab bordilar. Ularni Rim ma'murlarining qoshiga chiqarib, bu odamlar yahudiy bo'la turib, shahrimizni to's-to'polon qilib yubormoqdalar. Biz rimliklarga qabul etish va bajarish mumkin bo'lmagan odatlarni targ'ib qilmoqdalar, deyishdi. Olomon Pavlos bilan Silaga yopirila boshlagach, ma'murlar ularning ust boshini yirtib olib, kaltaklashga buyurdilar. Ularni juda ko'p kaltaklashgandan keyin zindonga tashlab, qattiq qo'riqlashni zindonbonga buyurdilar. U ham olgan amriga ko'ra ularni zindonning ichki bo'lmasiga qamab, oyoqlarini kundalab qo'ydi. Tun yarimlab qolganda Pavlos va Sila ibodat qilib, Xudoni kuylashar edi. Mahbuslar esa ularni tinglab turishardi. To'satdan shiddatli zilzila yuz berdi-da, qamoqxonaning poydevorini silkitib tashladi. O'sha zahoti barcha eshiklar ochilib, hammaning kishanlari bo'shab qoldi. Zindonbon esa uyg'ongan zahoti zindon eshiklarining ochilib qolganini ko'rdi. U qilichini qinidan sug'urib, o'zini o'ldirmoqchi bo'ldi. Chunki mahbuslar qochib ketishgan deb o'ylardi. Lekin Pavlos baland ovozda baqirib, "Zinhor o'z joningga qasd qilma. Biz hammamiz shu yerdamiz," dedi. Zindonbon chiroq so'rab zindonga yugurib kirdi. Va titrab Pavlos bilan Silaning poyiga o'zini tashladi.
ularni tashqariga chiqarib: "Janoblar, najot topish uchun nima qilishim kerak?" deb so'radi. Ular: "Rabbimiz Iso Masihga ishongin. Sen o'zing va butun xonadoning najot topasizlar," deyishdi. Keyin unga va butun uy ahliga Xudoning kalomini so'zlab berishdi. Zindonbon kechaning o'sha soatida Pavlus bilan Silani bir chetga olib, yaralarini yuvdi. Darhol o'zi bilan butun xonadoni suvga cho'mib iymon keltirdi. Ularni o'z uyiga keltirib, dasturxonga taklif qildi. Xudoga iymon topdim deb butun xonadoni bilan birga juda xurram bo'layotgan edi. Kunduz bo'lgach, rimlik ma'murlar: "U odamlarni qo'yib yuboringlar," deb vazifadorlarni yollashdi. Zindonbon Pavlusga xabar yetkazib: "Ma'murlar sizlarni ozodlikka chiqarish uchun odam yuborishibdi. Endi chiqib eson-omon keta qolinglar," dedi. Pavlus ularga shunday javob berdi: "Rim fuqarosi bo'lgan bizni sud qilmay, xalqning ko'z o'ngida urib zindonga tashladilar. Endi esa bizni yashirincha qo'yib yubormoqchilarmi? Yo'q. O'zlari kelib bizni chiqassinlar." Vazifadorlar bu so'zlarni ma'murlarga aytib berdilar. Pavlus bilan Silaning Rim fuqarosi bo'lganlarini ma'murlar eshitgach, yuraklari seskanib ketdi. Kelib ulardan kechirim so'radilar. So'ng ularni kuzatib, shahardan ketishlarini iltimos qildilar. Pavlus bilan Sila esa zindondan chiqiboq Lidiyaning uyiga borishdi. Birodarlari bilan ko'rishib, ularga nasihat bergandan keyin jo'nab ketishdi. 17. bob. Amfipol va Apolloniya shaharlaridan o'tib, Salonika shahriga kelishdi. U yerda yahudiylarning ibodatxonasi bor edi. Pavlus o'zining odatiday yahudiylarning oldiga kirib, surunkasiga 3 shanba kuni ular bilan muqaddas yozuvlar borasida munozara qildi. "Sizlarga men e'lon qilayotgan bu Iso Masihdir," deb aytar, Masihning azob bilan o'lib tirilishi kerakligini ishontirarli isbotlar bilan bayon etar edi. Yahudiylardan ba'zilari, shuningdek, Xudodan qo'rqqan ko'pgina yunonlar bilan e'zozli ayollardan iborat katta bir to'da qanoat hosil qilib, Pavlus bilan Silaga qo'shildilar. Lekin inonmagan yahudiylar hasadga to'lib, maydondan yaramas odamlarni to'plab, xaloyiq orasiga g'uluv solishdi-da, butun shaharni to's-to'polonga aylantirib yuborishdi. Yasonning uyiga hujum qilib, Pavlus bilan Silani xalqning oldiga olib chiqishni talab qilishdi. Ularni topolmay, Yason va ba'zi iymonlilarni shahar ma'murlari huzuriga sutrab kelishdi-da, qichqirishib, "Dunyoni ostin-ustun qilayotgan bu odamlar mana bu yerga ham kelishibdi. Mana Yason ularni uyiga qabul qilibdi. Bularning hammasi Iso degan boshqa bir podshoh bor deb Qaysarning buyruqlariga qarshi harakat qilmoqdilar," deyishdi. Bu so'zlar olamonni va shahar ma'murlarini juda ham hayajonga soldi. Nihoyat Yason va boshqalardan kafolat olib, ularni qo'yib yuborishdi. Darhol o'sha kechasi yoq iymonlilar Pavlus bilan Silani Veriya shahriga jo'natishdi. Ular u yerga yetgach, yahudiylarning ibodatxonasiga borishdi. Bu yerdagi yahudiylar Salonika aholisidan ko'ra farosatliroq edilar. Xudo so'zini juda ishtiyoq bilan qabul qilib, bu ta'limot haqiqatmikin deb kundan kunga muqaddas yozuvlarni sinchiklab o'qir edilar. Shunday qilib, ulardan ko'plari, shu jumladan muhtaram yunon ayolu erkaklarining ko'pchiligi ham iymon keltirishdi. Pavlus Veriya shahrida ham Xudoning kalomini vaz qilyapti deb eshitgan Salonikadagi yahudiylar u yerga ham kelib, xaloyiqni gijgijlab alg'ov dalg'ov qildilar. Shunda iymonlilar Pavlusni zudlik bilan dengizga kuzatib qo'ydilar. Sila va Timotiy esa o'sha yerda qoldilar. Pavlusning kuzatuvchilari uni Afina shahrigacha uzatib qo'ydilar. Pavlusdan Sila bilan Timotiy oldimga tezroq kelishsin degan topshiriqni olgandan so'ng ular yo'lga tushdi.
Pavlos Afinada Sila bilan Timotini kutib turarkan, bu shaharning butlar bilan to'lganini ko'rib, ko'ngli juda g'ashlandi. Shu tariqa u goh Yahudi ibodatxonasida Yahudiylar va Xudodan qo'rqqan boshqa kishilar bilan so'zlashar, goh bozor maydonida uchrashib turganlar bilan har kuni munozara qilar edi. Ayniqsa Epikurchi va Stoik faylasuflar u bilan bahslashardilar. Pavlos Iso va tirilish to'g'risidagi xushxabarni bayon etdi. Biri, bu Mahmadona nima demoqchi ekan? Desa, boshqalari, u begona tangrilarning vazxoni shekilli, deb aytishardi. Pavlosni Arestepaga olib borishdi va unga, sen targ'ib qilayotgan bu yangi ta'limotning nimaligini bilishimiz mumkinmi? Quloqlarimizga g'alati so'zlar eshitilyapti-da, biz ularning nimaligini bilmoqchimiz, deyishdi. Barcha afinaliklar va bu shaharda yashovchi begonalar hamma vaqtlarini yangiliklarni so'zlash yoki tinglash bilangina o'tkazishardi. Shunday qilib, Pavlos Arestepaning o'rtasida turib vaz aytdi. Ey afinaliklar, men sizlarni har jihatdan juda dindor ko'ryapman. Chunonchi kezib-kezib aziz joylaringizni ko'zdan kechirib, noma'lum xudoga bag'ishlangan deb yozilgan bir qurbongohga ham duch keldim. Xuddi shu sizlar bilmay sig'inayotgan xudoni men sizlarga ma'lum qilmoqchiman. Borliqni yaratgan Parvardigori olam yer u osmon egasi bo'lib, inson qo'li bilan yaratilgan ma'badlarda yashamaydi. U biron narsaga muhtoj emaski, unga inson qo'llari bilan xizmat qilib bo'lsa. U o'zi hammaga hayot, nafas va borliqni bergan. Xudo barcha odamzodni bir odamdan yaratib, yer yuziga tarqalib yashashiga yo'l qo'ygan. Insoniyatning belgili davrlarini, turli istiqomat joylarini Xudo tayin etgan. U har birimizga juda yaqin bo'lib, paypaslab bo'lsa-da, meni qidirib topinglar deb buyurmoqda. Zotan biz u orqali yashaymiz. Harakat qilamiz, bormiz. O'z shoirlaringizdan ba'zilari aytganidek, biz ham uning urug'idirmiz. Endi biz Xudoning urug'idan bo'lganimiz sababli go'yo Xudo taoloni inson aqli bilan ijod qilingan yoki inson hunari bilan ishlangan oltin, kumush yoki tosh buyumlar bilan tenglashtirmasligimiz kerak. Xudo o'tgan bu qorong'i davrlarga ko'z yumgan bo'lsa-da, endi hamma yerda, hamma insonlarning tavba qilishlarini buyurmoqda. O'zi qo'ygan zot orqali u dunyoni adolat bilan hukm etadigan bir kun tayin etdi. O'sha zotni o'lganidan keyin tiriltirib, barcha insonlarga ishonch bag'ishladi. O'liklarning tirilishini eshitib, ba'zilar masxara qilib kuldilar. Boshqalar esa, bu haqda seni bo'lak payt eshitamiz, dedilar. Shunday qilib Pavlos ularning o'rtasidan chiqib ketdi. Ba'zi odamlar esa unga ergashib iymon keltirdilar. Shu jumladan Arestepa kengashining a'zosi Dionisi, Damar ismli bir ayol va boshqalar bor edi. 18-chi bob. Bu hodisalardan keyin Pavlos Afinani tark etib Korinf shahriga keldi. Bu shaharda asli pontlik bo'lgan Akil ismli bir yahudiyni topdi. Qaysar Klavdiy butun yahudiylarga Rimdan chiqib ketishlari haqida farmon chiqargani tufayli Akil bilan xotini Priskilla yaqinda Italiyadan kelishgan edi. Pavlos ularning oldiga bordi. Hamkasb bo'lganlari uchun ularning yonida qolib ishladi. Ularning hunari esa chodir tikuvchilik edi. Pavlos har shanba kuni yahudiylar ibodatxonasida bahslashib, yahudiy bilan yunonlarni ishontirishga harakat qilardi. Sila bilan Timoti Makedoniyadan kelganlaridan keyin Pavlos o'zini butunlay vazxonlikka bag'ishlab, Isoning masihligini yahudiylarga ta'kidlab bayon etardi. Lekin ular qarshi borib uni haqorat qilgach, Pavlos kiyimidagi changni qoqib, sizlar to'kkan qon o'z bo'yningizga. Men tozaman. Bu kundan e'tiboran men majusiylarning oldiga boraman, dedi. Pavlos u yerdan ketib Xudoga sig'inuvchi Yustus ismli bir odamning uyiga keldi. Uning uyi esa yahudiylar ibodatxonasiga devor darmiyon edi. Shunday qilib, ibodatxonaning jamoa boshisi bo'lgan Krisp
butun xonadoni bilan Isoni Rabbim deb iymon keltirdi. Buni eshitgan Korinfliklardan ko'plari ham ishonib, suvda iymon keltirdilar. Bir kechasi Pavlosning tushida Iso ko'rinish berib, "Qo'rqma, lekin tinmay gapiravergin," dedi. "Men sen bilan birgaman. Hech kim senga qo'l tegizib yomonlik qilmaydi. Chunki bu shaharda ko'p odamlarim bor." Pavlos shundan so'ng 1 yil 6 oy bu yerda yashab, Xudo kalomidan ta'lim berdi. Galeon Axaya viloyati hokimi bo'lgan davrda yahudiylarning hammasi bir bo'lib Pavlosga qarshi bosh ko'tarishdi. Uni mahkamaga sudrab kelib, "Bu odam qonunimizga zid o'laroq Xudoga sig'inishni xalqqa o'rgatmoqda," deb aytishdi. Pavlos og'zini ochay deganda Galeon yahudiylarga xitob etib, "Hoy yahudiylar, agar biron haqsizlik yoki og'ir jinoyat masalasi bo'lsa edi, u vaqtda arzingizni eshitish uchun menda bir asos bo'lar edi. Holbuki bahs, ta'limot, ismlar va qonuningiz haqida borayotgan bo'lsa, unda o'zlaringiz hal etinglar." "Men bu ishlarni qozisi bo'lishni istamayman," dedi-yu ularni mahkamadan haydab yubordi. Shunda butun yunonlar jamoa boshi Sostenni tutib mahkama oldida urdilar. Galeon esa bunga parvo qilmadi. Pavlos yana ancha kun Korinf shahrida turganidan keyin birodarlari bilan xayrlashib, Akil va Priskilla bilan birga Suriyaga borayotgan kemaga tushdi. U nazr ahd qilgani uchun Kenxreya shahrida sochlarini qirqtirgan edi. Efes shahriga yetib borganda Pavlos Akil bilan Priskillani u yerda qoldirdi. O'zi esa yahudiylar ibodatxonasiga kirib bahs ochdi. Yahudiylar yanada ko'proq vaqt ularnikida qolishini Pavlosdan iltimos qilgan bo'lsa-da, u ko'nmadi. Ular bilan xayrlashib, "Yaqinlashib kelayotgan bayramni men albatta Quddusda qutlashim kerak. Ammo Xudo xohlasa, oldingizga yana qaytib kelaman," dedi-yu Efesdan suzib ketdi. Akil bilan Priskillani esa Efesda qoldirdi. Kema Kesariya portiga yetib kelib to'xtadi. Pavlos Quddusga borib, iymonlilar jamoati bilan ko'rishdi. So'ngra Antioxiya shahriga tushdi. U yerda bir muddat turib, tag'in yo'lga chiqdi. Tartib bo'yicha Galatiya va Frigiya yurtlarini kezib chiqib, barcha Iso shogirdlarining ko'nglini ko'tardi. Shu orada asli Iskandariyalik bo'lgan Apollos ismli bir kishi Efes shahriga keldi. U gapga chechan, Tavrotni yaxshi bilgan bir yahudiy edi. Bu odam Rabbimiz Iso yo'lda tarbiya olgan bo'lib, bu haqda to'g'ri va otashin ruh bilan ta'lim berar edi. Lekin u faqatgina Yahyo payg'ambarning suvda tavba qildirish usulini bilar edi. Yahudiylar ibodatxonasida jasorat bilan vaz aytadigan bo'ldi. Apollosni tinglagan Akil bilan Priskilla uni kutib olib, Rabbimiz Iso yo'lini aniq qilib tushuntirib berdilar. Apollos Axaya yurtiga bormoq niyatini izhor etganda, birodarlari u yerdagi Iso shogirdlariga xat yozib, uni yaxshi qabul qilishlarini o'tindilar. Apollos Axayaga borib, Xudoning inoyati bilan iymon topganlarga samarali yordam berdi. Tavrot asosida Isoning Masih ekanini isbot etib, hammaning ko'z o'ngida yahudiylarning iddaosi noto'g'riligini uzil-kesil fosh qilar edi. 19-chi bob. Apollos Korinf shahrida bo'lganida Pavlos tog'li viloyatlarni kezib o'tib, Efes shahriga keldi. U yerda bir necha Iso shogirdini topib, ulardan so'radi. "Sizlar iymon keltirganingizda muqaddas ruhni qabul qildingizlarmi?" "Muqaddas ruh borligini biz hech qachon eshitmaganmiz," deb javob berdi ular. "Bunday bo'lsa, sizlar qay asosda suvga cho'mib iymon keltirgansizlar?" deb so'radi Pavlos. "Biz Yahyo payg'ambarning ta'limoti asosida suvga cho'mib iymon keltirganmiz," deb javob berdilar. Pavlos dedi, "Yahyo payg'ambar xalqni daryoga cho'mdirib tavba qildirgan edi xolos. U xalqqa mendan keyin keladigan zotga, ya'ni Iso Masihga inoninglar deb aytgan edi." Ular buni eshitgach, Rabbimiz Iso nomidan ham suvga cho'mib iymon keltirdilar. Pavlos qo'llarini ularning boshiga qo'yishi bilan muqaddas ruh ularning ustiga tushib keldi.
ular yangi tillarda gapirib, karomat qila boshladilar. Ular jami bo'lib 12 kishiga yaqin edilar. Pavlus 3 oy davomida bemalol yahudiylar ibodatxonasida bahslashib, Xudoning shohligi to'g'risida ishontirarli dalillar keltirardi. Nihoyat ba'zilar bo'yni qotib, iymonni rad qilib, xalq oldida Rabbimiz Iso yo'lini yomonlaydigan bo'lishdi. Pavlus ulardan yuz o'girib, shogirdlarini ulardan ajratdi va har kuni Tiran degan bir kishining maktabida suhbatlashardi. Shu tariqa 2 yil davomida xoh yahudiy, xoh yunoniy bo'lsin, Asiya viloyatida yashaganlarning hammasi Rabbimiz Isoning kalomini eshitdilar. Xudo Pavlusning qo'llari bilan ko'p qudratli ishlarni qilar edi. Hatto uning badaniga tekkan ro'mollar va kamarlar ham bemorlarning ustiga qo'yilganda ular kasaldan xalos bo'lar, ichlaridagi yovuz ruhlar esa chiqib ketardi. Yahudiylar orasida sayyoh yuruvchi ba'zi azayimxonlar ham bor edi. Ular yovuz ruhlarga chalingan odamlar tepasida Rabbimiz Isoning ismini zikr qilishga unnay ketar. Pavlus e'lon etayotgan Iso nomi bilan sizlarga buyuramiz, deb aytishardi. Bunday qilganlar orasida oliy ruhoniy Skeva ismli bir yahudiyning 7 o'g'li bor edi. Yovuz ruh ularga javoban: Isoni taniyman. Pavlusni bilaman. Sizlar esa kim bo'lasizlar? dedi. Shunday deyishi bilanoq yovuz ruhli odam ularning ustiga tashlanib, shunday zo'r chiqdiki, azayim xonlar qip yalang'och va yarador holda u uydan qochib qutulishdi. Bu voqea Efesda yashagan yahudiy bilan yunonlarning hammasiga ma'lum bo'ldi. Hammani dahshat qoplab, Rabbimiz Isoning ismi ulug'landi. Iymon keltirganlardan ko'plari esa kelib, qilmishlarini ochib e'tirof etishardi. Shuningdek, sehrgarlik qilganlardan ko'pchiligi o'z kitoblarini to'plab, hammaning ko'z o'ngida yondirdilar. Kitoblarning qimmatini hisoblaganda 50 ming kumush tangaga teng keldi. Ana shu yo'sinda Rabbimiz kalomi qudrat bilan yoyilar, ta'siri tobora ortib borar edi. Bu voqealar bo'lib o'tgandan so'ng Pavlus o'z ko'nglida Makedoniya va Axayadan o'tib, Quddusga borishga jazm etdi. U yerda bo'lganimdan keyin Rimni ham ko'rishim kerak, deb niyat qildi. Pavlus o'ziga xizmat qilib yurganlardan 2 kishini, Timoti va Yerasni Makedoniyaga yubordi. O'zi vaqtincha Asiya viloyatida qoldi. O'sha kezlarda Rabbimiz Iso yo'liga qarshi deyarli kuchli g'alayon yuz berdi. Dmitriy ismli bir zargar kumushdan Artemis ma'batlarini yasab, san'atkorlarga ko'p foyda keltirardi. Dmitriy san'atkor va hunarmandlarni yig'ib, "Birodarlar," dedi. "Sizlarga ma'lumki, bizning farovonligimiz bu hunar orqalidir. Efesdagina emas, balki qariyb butun Asiya viloyatida bu Pavlus inson qo'li bilan yasalayotgan bu buyumlar xudo emas deganini o'zlaringiz ko'rib, eshitib turibsizlar. Shu gap bilan u ko'p odamlarni avrab, yo'ldan ozdirdi. Shunday qilib, hunarimiz e'tiborsiz bo'lib qolish xavfigina emas. Balki butun Asiya va butun dunyo sig'inadigan buyuk ma'buda Artemisning ma'badi ham arzimaydigan narsaga aylanib, ma'buda ulug'vorligidan mahrum bo'lib qolish xavfiga ro'baro keldik. Xaloyiq buni eshitgach qattiq g'azablanib, Efesning Artemisi buyukdir, deb baqira ketdi. Butun shahar sarosimaga to'lib ketdi. Hamma birdan Pavlusning yo'ldoshlari Makedoniyalik Gay va Aristarxni ushlagancha shtob bilan teatr tomon yopirilishdi. Pavlus xalqning orasiga kirmoqchi bo'lganda, shogirdlar unga yo'l qo'yishmadi. Asiya viloyati ma'murlaridan ba'zilari ham uning do'stlari bo'lganlari sababli unga xabar yuborib, teatrda ko'rinmasin deb iltimos qilishdi. Bu orada odamlardan biri u desa, boshqasi bu deb qichqirishardi. Yig'in tartibsiz edi. Ko'plari esa nima uchun yig'ilganlarini bilishmas edi. Yahudiylarning taklifiga ko'ra, xaloyiq ichidan Iskandar degan bir kishini vakil qilib ilgari surdilar. Iskandar
qo'li imosi bilan xaloyiq oldida o'zini himoya qilmoqchi bo'ldi. Lekin xaloyiq uning yahudiy ekanini bilgach, hamma bir og'izdan qariyib 2 soat Efesning Artemisi buyukdir deb baqirib turishdi. Oqibat shahar kotibi olamonni tinchitib, "Ey Efes xalqi!" dedi. "Efes shahri buyuk ma'budi Artemisning va osmondan tushgan toshning homiysi ekanini qaysi odam bilmaydi? Modomiki bu ishda da'vo yo'qdir, unda sizlar xotirjam bo'lishingiz va o'ylamasdan harakat qilmasligingiz kerak. Ana, ma'budni talamagan ham, ma'budangizni haqorat ham qilmagan kishilarni sizlar bu yerga boshlab kelibsiz. Agar Dmitriy va u bilan birga bo'lgan san'atkorlar biron kishidan shikoyat qilmoqchi bo'lishsa, unda mahkamalar bor, qozilar bor. Qo'ying, bir-biridan shikoyat qilaverishsin. Bordi-yu, boshqa biron narsani talab qilmoqchi bo'lsangizlar, bu masala qonuniy majlisda hal qilinadi. Bugun bo'lib o'tgan ishlar tufayli g'alayon qo'zg'ashda ayblanish xavfida turibmiz-ku. Bunday to'polon uchun o'zini oqlaguvdagi hech qanday vajimiz ham yo'q. Shu so'zlarni aytib bo'lib, kotib yig'inni tarqatib yubordi. Yigirmanchi bob. To'polon tugagandan keyin Pavlos Iso shogirdlarini chaqirib, nasihat qildi va ular bilan xayrlashib Makedoniyaga jo'nab ketdi. U kezib o'tgan yurtlardagi iymonlilarga ko'p o'g'it nasihat berib, Yunonistonga keldi. 3 oy u yerda turdi. Suriyaga suzib ketay degan paytda yahudiylar unga qarshi suiqasd uyushtirmoqchi bo'lishdi. Shuning uchun yana Makedoniya orqali qaytishga qaror qildi. Veriyadan Pir o'g'li Sosipater, Salonikadan Aristarx va Sekund, Derviyadan Gay va Timoti, Asiyaliklardan esa Tikik va Trofim uni Asiyagacha kuzatib bordilar. Ular avval jo'nab, bizlarni Troasda kutib turardilar. Bizlar esa xamir turushsiz non bayramidan keyin Filippi shahridan suzib, 5 kun deganda ularning oldiga Troas shahriga yetib keldik. U yerda 7 kun turdik. Yakshanba kuni non sindirish uchun bir yerda to'plangan edik. Pavlos ertasi kuni jo'namoqchi bo'lib iymonlilarga nasihat berib, so'zni yarim kechagacha davom ettirdi. Bizlar yig'ilgan bolaxonada juda ko'p shamchiroq yongan edi. Yevtix ismli bir yigit deraza raqida o'tirardi. Pavlosning nutqi uzoq cho'zilib, yigitni qattiq uyqu bosdi. U uyqusida qimirlab, 3-chi qavatdan pastga tushib ketdi. Yerdan uning o'ligini ko'tarishdi. Pavlos pastga tushib, yigitning ustiga o'zini tashladi va uni quchoqlab, "Xavotir bo'lmanglar. Uning joni o'zidadir", dedi. So'ng yana yuqoriga chiqib, non sindirib ovqatlandi. Tong otguncha ancha suhbat qilib yo'lga chiqdi. Shu orada o'smirni tirik olib kelishdi va behad xursand bo'lishdi. Bizlar oldin kemaga tushib, Pavlosni u yerdan olib ketish uchun Assa shahriga suzib bordik. Chunki o'zi piyoda bormoqchi bo'lib, bizlarga shunday topshiriq bergan edi. Bizlar Assada uchrashgach, uning bilan Mitilina shahriga bordik. U yerdan suzib ketib, ertasi kun Xios oroli qarshisiga keldik. 3-chi kun esa Samos oroliga o'tib, Tragiliya shahrida to'xtagandan keyin yana bir kun o'tib, Milit shahriga yetib bordik. Pavlos Asiyada kechikib qolmaslik maqsadida Efes shahriga kirmay o'tib ketishga qaror qilgan edi. Agar iloji bo'lsa, Hosil bayramini Quddusda qutlayin deb shoshilayotgan edi. Militdan Pavlos Efesga odam yuborib, mahalliy iymonlilar jamoatining oqsoqollarini o'z qoshiga chaqirtirdi.
Ular uning huzuriga kelganda dedi: "Men Asiya viloyatiga oyoq bosgan ilk kundan beri yoningizda yashagan shuncha vaqt davomida qanday harakat qilganimni o'zlaringiz bilasizlar. Yahudilarning yovuz niyatlari tufayli boshimdan o'tgan og'ir sinovlar ichida kamtarlik va ko'zimning yoshi bilan Rabbimga xizmat qilib yurdim. Foydali bo'lgan hech bir narsadan sizlarni mahrum qilmayin deb ko'chama-ko'cha, uyma-uy yurib ta'lim berish fursatini bekor o'tkazmadim. Tavba qilib, Xudoga iltijo etinglar va Rabbimiz Iso Masihga iymon keltiringlar deb yahudilar bilan yunonlarga jiddiy nasihat qilib turdim. Mana endi muqaddas ruhning bandi bo'lib Quddusga boryapman. U yerda men bilan nima yuz berishini bilmayman. Faqat shuni bilamanki, shahar-shahar yurgan sari zanjir u kishanlar, qayg'u alamlar meni kutadi. Buni muqaddas ruh menga ayon qilmoqda. Lekin bunga qaramay, o'z jonimni ham ayamayman. Qani endi faoliyatimni tamomlab, Xudoning inoyatidan dalolat beruvchi xushxabarga guvohlik bermoq uchun Rabbim Isodan olgan topshirig'ini quvonch ila bajo keltira olsam. Endi yana shuni bilamanki, garchi orangizda Xudo shohligini e'lon qilib yurgan bo'lsam-da, hech biringiz mening yuzimni ortiq ko'ra olmaysizlar. Shuning uchun bu kunning o'zida sizga ta'kidlab aytamanki, men birovning halokatiga javobgar emasman. Chunki Xudoning murod maqsadini sizlarga tamoman bayon etish uchun biron fursatni boy bermadim. The whole will of God. O'zingizni va muqaddas ruh sizlarni nazoratchi qilib tayinlagan barcha jamoatni ko'z-quloq bo'lib ehtiyotlanglar. Sizlar cho'ponlik qilayotgan ushbu suruvni Rabbimiz Iso o'z qoni evaziga sotib olgan. Men ketganimdan keyin suruvni ayamaydigan yirtqich bo'rilar orangizga suqilib kirishlarini bilaman. Hatto o'z oralaringizdan chiqqan odamlar ham teskari so'zlari bilan Iso shogirdlarini yo'ldan ozdirib, orqalaridan ergashtiradilar. Shuning uchun xushyor bo'lib turinglar. Men sizga qay tariqa 3 yil kechayu kunduz ko'zlarimning yoshi bilan har biringizga hormay, tolmay pand va nasihat berib yurganimni xotirlanglar. Endi birodarlarim, sizlarni Xudoning panohiga va uning inoyatli kalomiga topshiraman. Bu kalom sizlarni mustahkamlashga va Xudoning butun azizlari bilan sizlarga ham nasib etgan meros ulushiga sazovor qilishga qodirdir. Which can build you up and give you an inheritance among all those who are sanctified. Men hech kimning simu zariga yoxud kiyimiga ko'z tikkanim yo'q. O'zimning, shuningdek yo'ldoshlarimning ehtiyojlarini qondirishda shu qo'llarim xizmat etganini o'zlaringiz yaxshi bilasizlar. Shunday mehnat qilib, ojizlarga yordam berishda men sizlarga namuna bo'lib qoldim. Shu bilan birga, olishdan ko'ra berishning baxtiyorligi katta degan Rabbimiz Isoning so'zlarini ham eslab turinglar. When he had said this, he knelt down with all of them and prayed. Bu so'zlarni aytib bo'lib, Pavlus tiz cho'kdi-da, hamma bilan birga ibodat qildi. So'ng hammalari zor yig'lab, Pavlusning bo'yniga tashlanib uni o'pishardi. Pavlusning "Ortiq yuzimni ko'ra olmaysizlar" degan so'zi esa ularni ayniqsa g'amgin qilgan edi. Nihoyat, uni kemagacha kuzatib borishdi. 21. bob. Ulardan ayrilib, kemada suzib to'g'ri Kos oroliga keldik. Ertasi kuni Rodos oroliga tushib, u yerdan esa Patara shahriga suzib bordik. U joydan Finikiyaga ketadigan bir kemani topib, suzib ketdik. Kipr ko'ringanda, orolning janubiy yonidan o'tib, Suriyaga qarab yo'l oldik. Tir shahrida kemadan yuk tushiradigan bo'lishgani uchun u yerda quruqlikka chiqdik. Iso shogirdlarini axtarib topib, ularning yonida 7 kun qoldik.
ular muqaddas ruh ilhomi bilan Pavlusga Quddusga borma deyishardi. Bir necha kun o'tgandan keyin yo'lga chiqdik. Barcha iymonlilar xotin va bola chaqalari bilan birga bizni shaharning tashqarisigacha kuzatib borishdi. Sohilda tiz cho'kib ibodat qildik. Biz bir-birimiz bilan xayrlashib bo'lib kemaga tushdik. Ular esa uylariga qaytib ketishdi. Tir shahridan suzib ketdik va Ptolemay shahriga yetib borib, dengizdagi sayohatimizni tugatdik. U yerdagi iymonli birodarlarimizni qutlab, ular bilan bir kun birga bo'ldik. Ertasi kuni Pavlusga ergashayotgan bizlar yo'lga tushib, Kesariyaga keldik. Yetti vazifadorning biri bo'lgan Injil voizi Filippning uyiga kirib, unikida qoldik. Uning bashorat qiladigan 4 nafar bokira qizi bor edi. U yerda bir qancha kun turganimizdan keyin Yahudiyadan Agaf ismli bir payg'ambar tushib keldi. U oldimizga kirishi bilanoq Pavlusning kamarini oldi da o'zining qo'l oyoqlarini bog'lab dedi. Muqaddas ruh bunday demoqda. Quddusdagi yahudiylar bu kamarning egasini shunaqasiga bog'lab majusiylarning qo'liga topshiradilar. Bu gaplarni eshitgach, biz va u yerdagilar ham Quddusga bormasligi uchun Pavlusga yolvordik. Lekin Pavlus javob berib, nima qilyapsizlar? Nega yig'lab dilimga azor berayapsizlar? Men Quddusga borib asir bo'lishgina emas, Rabbim Iso uchun hatto o'lishga ham tayyorman. Pavlusni ko'ndira olmaganimizni ko'rib, Rabbimiz aytganday bo'lsin, deb jim qoldik. Ana shu kunlardan keyin anjomlarimizni yig'ishtirib Quddusga bordik. Kesariyadan ba'zi bir Iso shogirdlari bizga yo'ldosh bo'lishdi. Ular bizlarni yashab turish uchun Isoning eski shogirdlaridan bo'lgan Kiprlik Menasonning uyiga boshlab kelishdi. Quddusga kelganimizda iymonli birodarlarimiz bizni ochiq chehra bilan qabul qilishdi. Ertasi kuni Pavlus bilan birga Yoqubni ko'rgani bordik. Butun oqsoqollar jamoati ham hozir bo'ldi. Ulardan hol-ahvol so'ragandan keyin Pavlus o'z xizmati tufayli Xudoning majusiylar orasida qilgan ishlarini birma-bir tushuntira boshladi. Ularni eshitgach, Xudoga hamdu sano aytib Pavlusga, "Ey birodarimiz," deyishdi. Yahudiylar orasida iymon keltirgan necha ming odam borligini ko'ryapsan. Ularning hammasi Musoning qonuni uchun fidoyidirlar. Faqat ular eshitgan gap-so'zlariga ko'ra, sen majusiylar orasida yashayotgan yahudiylarga o'g'illaringni sunnat qilmang. Urf-odatga amal qilmanglar. Musoning qonunidan chiqinglar deb ta'lim berib yurayotganimizsan. Shunday qilib, nima qildik? Sening kelganingni eshitib, xaloyiq albatta to'polon qiladi. Shuning uchun senga nima desak, bunday qil. Bizdan nazir atagan 4 kishi bor. Ularni yoningga olib, birga tahorat qil. Sochlarini oldirishlari uchun qurbonlik xarajatini o'z zimmangga ol. Unda sening to'g'ringda eshitganlari nohaq ekanini, aksincha Musoning qonuniga rioya qilib yurganingni hamma bilib oladi. Majusiylardan iymon keltirganlarga kelsak, biz kerak bo'lmagan qonun qoidalarga rioya qilmaslik haqida ularga xat yozib yo'llaganmiz. Qabul qilgan qarorimiz bo'yicha ularga faqatgina butlarga so'yilgan qurbonlik go'shti, qon, bo'g'ilgan hayvonning go'shti va zinodan o'zlarini saqlashni tayinlaganmiz. Ertasi kuni Pavlus o'sha odamlarni yoniga olib, ular bilan birga tahorat qildi. So'ng ma'batga kirib poklanish kunlari qachon tugashini, har biri uchun qachon qurbonlik keltirilishini ma'lum qildi. Yetti kunlik muddat tugayotganda, asiyalik yahudiylar Pavlusni ma'batda ko'rib qolishdi. Ular butun xalqni alg'ov-dalg'ov qilib, Pavlusni ushlab olishdi-da, "Ey Isroil erlari, yordam beringlar!" deb baqira ketishdi. "Mana, hamma yoqda. Hamma insonlar orasida xalqimizga Tavrot va muqaddas joyga qarshi ta'lim berib yurgan odam shuning o'zi. Buning ustiga Yunonlarni ham ma'batga olib kirib, muqaddas joyni harom qildiku." Buni aytishlarga sabab, bundan ilgari Efeslik Trofimni shaharda Pavlus bilan birga ko'rishgan bo'lib, uni ma'batga olib kirgan deb o'ylashardi. Butun shahar harakatga kelib, xalq jo'shib ketdi. Pavlusni tutib ma'batdan tashqariga sudrab borishdi. O'sha zahotiyoq eshiklar bekitildi. Ular Pavlusni o'ldirishmoqchi edi. Shu payt butun Quddus qo'zg'alon ko'taribdi degan xabar Rim qo'shini mingboshchisining quloqiga yetib bordi.
U darhol askarlarni va yuzboshlarni olib ularning ustiga hujum boshladi. Olomon mingboshi bilan askarlarni ko'rgach, Pavlosni urushdan to'xtadi. Mingboshi darrov yaqinlashdi da Pavlosni tutib, ikkita zanjir bilan kishallab qo'yishni buyurdi. Bu kim va nima qilibdi? Deb so'radi. Olomon orasida biri bu deb qichqirsa, boshqasi u deb baqirardi. Olag'ovur bo'lganidan mingboshi haqiqatni bila olmay, Pavlosni qal'aga olib borishni buyurdi. Pavlos zinapoyaga yetganida olomonning zo'r siquvi tufayli askarlar uni ko'tarib borishdi. Chunki xaloyiqning ko'pchiligi uning orqasidan ergashib borib, "Unga o'lim!" deb baqirardi. Qal'aga kirayotganda Pavlos mingboshiga, "Senga bir narsa aytishim mumkinmi?" dedi. Mingboshi, "Sen yunon tilini bilasanmi? Bir necha kun ilgari g'alayon ko'tarib 4000 xunrezni sahroga olib chiqqan misrlik sen emasmi?" dedi. Pavlos bunga javoban, "Men Kilikiyaning unchalik ahamiyatsiz bo'lmagan Tars shahrida tug'ilgan bir yahudiyman. Sendan iltimos qilaman. Xalqqa gapirish uchun menga ijozat bergin," dedi. Mingboshi ijozat berganidan keyin Pavlos zinapoyada turib, qo'li bilan xalqqa ishora qildi. Chuqur sukunat cho'kkanda yahudiy tilida so'zlay boshladi. "Ey erlar, ey birodarlar va otalar, endi huzuringizda meni oqlovchi so'zlarimni tinglanglar," dedi. Pavlosning ularga yahudiy tilida gapirayotganini eshitgach, ular yanada jim bo'ldilar. Pavlos so'zida davom etdi. "Men yahudiyman. Kilikiyaning Tars shahrida tug'ilgan bo'lsam-da, ushbu shaharda Gamaliyelning qaramog'ida tarbiyalanganman. Bugun bu yerda yig'ilgan hammalaringiz kabi, men ham ota-bobolar qonuni yo'rig'ida jiddiy tarbiyalanib, Xudo uchun fidoi bo'lib kelganman. Hatto bu Iso yo'lining izbosarlarini erkakmi, ayolmi demasdan hammasini bog'lab zindonlarga topshirar, o'las qilib quvardim. Ana, oliy ruhoniy bilan oqsoqollarning hammasi mening guvohlarimdir. Men ulardan Damashqdagi yahudiy birodarlarga yozilgan maktublar olib, u yerda yashagan Iso iymonlilarni jazolash uchun Quddusga kishanlab keltirmoq niyatida yo'lga tushgan edim. Tush arafasida men yo'l bosib Damashqqa yaqinlashayotganimda to'satdan osmondan tushgan kuchli bir nur atrofimni portlatib yubordi. Men yerga yiqildim-u bir ovozning menga, "Shaul, Shaul, nega meni quvg'in qilyapsan?" deganini eshitdim. Men, "Yo Rabbi, sen kim bo'lasan?" deb so'rasam, u, "Men sen quvg'in qilayotgan nosiralik Isoman," deb javob berdi. Yo'ldoshlarim nurni ko'rib qo'rqishgan bo'lsa-da, lekin menga gapirganning ovozini eshitmadilar. Shunda men, "Yo Rabbi, nima qilishim kerak?" dedim. Iso menga, "O'rningdan turib Damashqqa bor. Qilishing lozim bo'lgan hamma narsa o'sha yerda senga aytiladi," dedi. U nurning yaltirashidan ko'r bo'lganim uchun hamrohlarim qo'limdan tutgancha Damashqqa yetaklab borishdi. Damashqda yashagan butun yahudiylar orasida yaxshi nom chiqargan, Xudoning qonuniga amal qilib yurgan Xananiya ismli dindor bir odam bor edi. U yonimga kelib turdi-da menga, "Birodarim Shaul, ko'zlaring ochilsin," dedi. Men esa o'sha zahoti uni ko'rdim. Xananiya menga, "Otalarimizning xudosi uning irodasini bilishing va solih kishini ko'rib, o'zining ovozini eshitishing uchun seni tanladi. The God of our fathers has chosen you to know his will. Chunki ko'rgan va eshitganlaring uchun barcha insonlar oldida uning guvohi bo'lasan. Endi nimani kutib o'tiribsan? O'rningdan tur, suvda iymon keltir va Isoning ismini chaqirib, gunohlaringdan forig' bo'l," dedi. Men
Quddusga qaytib kelgandan so'ng ma'batda ibodat qilayotganimda o'zimni yo'qotib, Rabbim Isoni ko'rdim. U menga: "Qani, tezroq Quddusdan chiqib ket. Chunki bu yerda men uchun bergan guvohligingni qabul etmaydilar", dedi. Men: "Yo Rabbi", dedim. "Senga inonganlarni zindonga tashlab ibodatxonalarda urgan odam men ekanimni ular bilishadi-ku. Sening shahiding Stefanning qonini to'kkanlarida men ham u yerda hozir edim. Hatto uning o'ldirilishiga rozi bo'lib, qotillarning kiyimlarini saqlab turardim", dedim. Rabbim Iso esa: "Sen keta qol. Chunki men seni olisdagi elu xalqlarning oldiga yuboraman", dedi. Bu vaqtgacha Pavlosni tinglab turganlar boyagi so'zini eshitishlari bilanoq shovqin ko'tarishdi. "Bunday odamni yer yuzidan yo'q qil. U yashashga munosib emas", deb baqira ketishdi. Ular shunday qichqirishib, ustlaridan kiyimlarini qoqib, havoga tuproq sochib turisharkan, mingboshi Pavlosga qarshi bunday baqirayotganlarning sababini bilmoqchi bo'lib, uni qal'aga olib borib, qamchilashni buyurdi. Uni tasma bilan bog'lashayotgan vaqtda Pavlos yonida turgan yuzboshiga: "Rim fuqarosini hukm qilmay qamchilash sizningcha qonunga mos keladimi?" deb so'radi. Yuzboshi buni eshitgach, borib mingboshiga xabar berdi. "Qarang, siz nima qilmoqchisiz o'zi? Bu odam Rim fuqarosi ekan-ku", dedi. Shunda mingboshi Pavlosning yoniga kelib: "Menga aytgin-chi, sen Rim fuqarosimisan?" deb so'radi. "Ha", dedi Pavlos. Mingboshi: "Men bu fuqarolikka ko'p pul bilan ega bo'lganman", dedi. Pavlos: "Men hatto bu fuqarolikda tug'ilganman", deb javob berdi. Shunda Pavlosni so'roq qilmoqchi bo'lganlar darhol undan qo'l tortishdi. Mingboshi ham uning Rim fuqarosi ekanini bilgach, uni bog'lab qo'ygani uchun qo'rqib ketdi. Ertasi kuni mingboshi yahudiylar Pavlosni nimada ayblashlarini aniq bilish maqsadida uni kishanlardan bo'shatdi. Yahudiy oliy ruhoniylari va barcha oliy kengash a'zolariga yig'ilishlarini buyurdi. Pavlosni keltirib, ularning qarshisiga qo'ydi. Pavlos oliy kengash a'zolariga tikilib qarab: "Ey birodarlar, men bugunga qadar Xudo oldida pok vijdon bilan yashab kelaman", dedi. Buni aytishi bilanoq oliy ruhoniy Hananiya Pavlosning yonida turganlarga uning og'ziga urishlarini buyurdi. Pavlos unga: "Ey oqlangan devor, Xudo seni uradi. Sen qonun asosida hukm chiqarish uchun o'tiribsan, ammo qonunga zid o'laroq meni urishga amr beryapsan", dedi. Oldinda turganlar: "Xudoning oliy ruhoniysini haqorat qilyapsanmi?" dedilar. Pavlos dedi: "Birodarlar, uning oliy ruhoniy ekanini bilmas edim. Chunki Tavrotda xalqing orasida boshliq bo'lganini yomonlama deb yozilgan." Ularning bir qismi Sadduqiy va boshqa qismi farziy mazhablardan bo'lganini Pavlos bilgach, kengashga baland ovoz bilan xitob qilib: "Birodarlar, men farziyman. Ham farziyning o'g'liman. Men o'liklarning tirilishiga qattiq e'tiqod qilganim uchun meni tergayaptilar", dedi. U buni aytgan mahalda farziylar bilan sadduqiylar orasida janjal chiqib, majlis ikkiga bo'linib ketdi. Chunki sadduqiylar qiyomatni ham, farishtani ham, ruhni ham yo'q deydilar. Farziylar esa bularning hammasini tan oladilar. Shunday qilib katta shovqin bo'ldi. Farziylar mazhabining ulamolaridan ba'zilari so'zga chiqib, qat'iy e'tiroz bildirishdi. "Bizlar bu odamda hech bir yomonlik topmayapmiz. Agar biror ruh yoki farishta unga aytgan bo'lsa, nima bo'pti? Biz Xudoga qarshilik ko'rsatmaylik", deyishdi. Janjal tobora zo'rayib borgach, Pavlosni tilka pora qilmasinlar deb qo'rqqan mingboshi pastga tushib, oralardan uni chiqazib, qal'aga olib kirishni askarlarga buyurdi. Keyingi kechada Rabbimiz Iso Pavlosga zohir bo'lib: "Dadil bo'l.
Quddusda menga qanday guvohlik bergan bo'lsang, Rimda ham shunday guvohlik berishing kerak, dedi. Kun yorishgach, ba'zi yahudiylar qasdlanib, Pavlusni o'ldirmaguncha yeb ichmaslikka qasam ichdilar. Bunday ahdlashganlarning soni 40 kishidan ziyod edi. Ular oliy ruhoniylar bilan oqsoqollarning huzuriga kelib, Pavlusni o'ldirmagunimizcha hech narsa yemaslikka og'ir qasam ichdik, dedilar. Endi sizlar oliy kengash a'zolari bilan birga mingboshining huzuriga boringlar va go'yo Pavlus masalasini yana aniqroq tekshirmoqchimiz deb uni ertaga oldingizga chiqarishini iltimos qilinglar. Bizlar esa u yetib kelmasdan avvalroq uni o'ldirishga hozirlik ko'rib turamiz. Pavlus singlisining o'g'li, ya'ni jiyani ana shu qasd haqida eshitib qolib qal'aga kirdi-da, unga buni ma'lum qildi. Pavlus yuzboshlardan birini chaqirib, "Bu yigitni mingboshining huzuriga olib borgin. Unga aytadigan bir gapi bor," dedi. U yigitni oldi va mingboshining qoshiga keltirib, "Mahbus Pavlus meni yoniga chaqirib, bu yigitni sizni oldingizga boshlab kelishimni iltimos qildi. Sizga aytadigan bir gapi bor ekan," dedi. Mingboshi yigitning qo'lidan ushlab uni bir chetga tortdi-da, "Menga aytadigan nima gaping bor?" deb so'radi. Yigit javob berdi. Yahudiylar go'yo Pavlusning ishini yana aniqroq tekshirish uchun uni ertaga kengash oldiga chiqarishni sizdan iltimos qilishga kelishibdilar. Lekin siz ularga quloq solmang, chunki ularning 40 dan ortig'i Pavlusni poylab turishibdi. Uni o'ldirmaguncha yeb ichmaslik haqida qasam ichishibdi. Mana hozir sizning farmoyishingizni kutib tayyor bo'lib turishibdi, dedi. Mingboshi, "Menga bu gaplarni bildirganingni hech kimga aytma," deb yigitni qo'yib yubordi. Mingboshi yuzboshlardan ikkitasini chaqirib, "Kun botganidan 3 soat keyin Kesariya shahriga borish uchun 200 piyoda askar, 70 otliq va 200 o'qchi askar hozirlanglar. Pavlusni mindirib, viloyat hokimi Felixning qoshiga sog'-salomat yetkazib borish uchun ot ulov ham beringlar," deb buyurdi. Mingboshi quyidagi mazmunda bir maktub ham yozdi. Klaudiy Lisiydan muhtaram hokim Felixga salom. Ushbu odamni yahudiylar tutib o'ldirmoqchi edilar. Uning Rim fuqarosi ekanini bilib, men askarlar bilan birga yetib kelib, uning boshini qutqardim. Keyin nimada aybdor etayotganlarini bilmoqchi bo'lib, uni yahudiylarning kengashiga olib bordim. Natijada, o'zlarining shariatiga doir masalalar bo'yicha uni gunohkor qilayotganlarini bildim-u, lekin unda o'limga yoki kishanga loyiq hech qanday ayb topmadim. Yahudiylarning bu odamga qarshi uyushtirayotgan suiqasdidan xabardor bo'lgach, men darhol uni sizning huzuringizga yubordim. Uning ayblovchilariga ham unga qarshi bo'lgan da'volarini sizning qoshingizda gaplashishlarini buyurdim. Salomat bo'ling. Shunday qilib askarlar olgan farmoniga ko'ra Pavlusni kechasi Antipatrisga boshlab borishdi. Ertasiga u bilan birga borish uchun otliqlarni qoldirib, o'zlari esa qal'aga qaytib ketishdi. Otliqlar Kesariyaga yetgach, maktubni viloyat hokimiga berishdi va Pavlusni ham unga topshirishdi. Hokim maktubni o'qigach, Pavlusdan qaysi viloyatdan ekanini so'radi. Kilikiyadan bo'lganini bilgach, unga "Ayblovchilaring kelganidan keyin sening ishingni so'roqlayman," dedi-yu, Xirot saroyida qamoqda saqlansin deb amr berdi. 24-chi bob. Oradan 5 kun o'tgandan keyin oliy ruhoniy Xananiya va ba'zi oqsoqollar Tertul ismli bir huquqshunos bilan Kesariya shahriga kelishib, Pavlusni qoralaydigan arzlarini hokimga bayon etishdi. Pavlus chaqirilgach, Tertul ayblashni boshladi. "Ey muhtaram Felix, xalqimizning obodonchiligiga g'amxo'rlik qilar ekansiz, o'z soyangizda osoyishtalikka erishganimizni har doim va har yerda behad minnatdorchilik ila tan olamiz. Sizni ko'p avora qilmaslik uchun o'zingizga xos bo'lgan mehribonlik ila bizning muxtasar so'zimizni eshitishingizni iltimos qilaman. Biz bu odamni jamiyatning marasi deb bilamiz. Mana u nasroniylar bid'atining namoyandasi bo'lib, dunyoning barcha yahudiylarini oyoqlantirmoqda. U ma'badimizni ham harom etishga qo'l ko'targan vaqtdayoq biz uni tutib, o'z qonunimizga ko'ra sud qilmoqchi bo'ldik. Lekin mingboshi Lisiy kelib, uni zo'rlik bilan qo'limizdan tortib olib, sizni qoshingizga yubordi. Uni ayblovchi bizning ham sizning huzuringizga kelishimizni buyurdi. Bu kishini so'roq qilsangiz, biz uni nimalarda ayblashimizni uning o'zidan bilib olishingiz mumkin.
Hozir bo'lgan barcha yahudiylar ham aytilganlarning to'g'riligini bildirib, Pavlusga qo'yilgan aybni tasdiqlardilar. Hokim Pavlusga gapirishi uchun ishora etgach, u so'z boshladi. Siz ko'p yillardan beri bu xalqqa haqqoniy qozi bo'lganingizni bilganim uchun men o'z ishimni bemalol himoya qilaman. O'zingiz bilib olishingiz mumkin. Mening sig'inish uchun Quddusga kelganimga 12 kundan oshgani yo'q. Na ma'batda, na ibodatxonalarda va na Quddus shahrida biron kishi bilan bahs qilganim yoki xalq orasiga g'ulg'ula solganimni ular ko'rishmadi. Hozir ham meni ayblashlarida biron bir asos borligini isbot qilisha olmaydi. Huzuringizda shuni e'tirof etamanki, ular bid'at deb atagan yo'lning izbosari o'laroq ota-bobolarim sig'ingan Xudoy taoloning haqiqiy bandasiman. Tavrot va payg'ambarlar kitobida yozilganlarining hammasiga inonaman. Ayblovchilarimning o'zlari ham tan olganidek, men solih bilan fosiqlarni tiriltiradigan Xudoga qattiq e'tiqod qilaman. Shuning uchun ham Xudo bilan insonlar oldida doim vijdonimni sof saqlashga tirishaman. Oradan ko'p yillar o'tgandan keyin xalqim sharafiga xayr sadaqa va qurbonliklar bag'ishlash uchun Quddusga qaytib bordim. Bu vaqtda meni ma'badda tahorat qilayotgan holatda topdilar. Holbuki u yerda olomon ham, shovqin ham yo'q edi. Faqat asiyalik ba'zi bir yahudiylar bor edi. Aslida o'sha odamlar bu yerga kelib, biron shikoyatlari bo'lsa, huzuringizda meni ayblashlari kerak edi. Yoki bu yerdagilarning o'zlari aytishsin. Yahudiylarning oliy kengashi oldida turganimda menda qanday haqsizlik topishgan ekan? Men ularning orasida turib, baland ovozda o'liklarning tirilishiga ishonganim uchun bugun oldingizda hukm qilinyapman deb aytdim. Ehtimol shu so'zim uchun aybdor sanalsam kerak. Shunda Felix Mingboshi Lissi kelgandan keyin ishlaringni sinchiklab tekshiraman deb muhokamani keyinga qoldirdi. Felix o'zi Isoning yo'li borasida ancha xabardor edi. Pavlusni yuzboshiga topshirib, qamab qo'yilsin. Lekin yengillik berilsin. Unga xizmat qilmoqchi bo'lgan do'stlariga hech qarshilik qilinmasin, deb buyurdi. Bir necha kundan keyin Felix yahudi xotini Drusilla bilan keldi. Pavlusni chaqirtirib, Iso Masihga ishonish to'g'risida uni tingladi. Pavlus haqiqat, nafsni tiyish va qiyomat qoyim haqida gapirganda Felixning yuragi cho'chib ketdi. Endi borgin, vaqt topganimda seni yana chaqiraman, dedi. Ayni zamonda Pavlus ozod bo'lishi uchun menga pora beradi degan umidda uni tez-tez suhbatga chaqiradigan bo'ldi. 2 yildan so'ng Felixning o'rniga Porciy Fest keldi. Felix yahudiylarning ko'nglini olmoqchi bo'lib, Pavlusni qamoqda qoldirdi. 25-chi bob. Fest viloyatga kelganiga 3 kun o'tgandan keyin Kesariyadan Quddusga bordi. Shunda oliy ruhoniylar bilan yahudiylarning asl zodalari hokimning oldiga kelib, Pavlusdan shikoyat qildilar. Muruvvat ko'rsatib, Pavlusni Quddusga chaqirtirishini o'tinib so'radilar. Holbuki, yo'l-yo'lakay uni o'ldirishni qasd qilgan edilar. Fest esa Pavlus Kesariyada qamoqda turganini va o'zi ham yaqinda u yerga qaytib borajagini ularga bildirdi. Shunday qilib, sizlardan kimning iloji bo'lsa, men bilan birga borishsin. Va agar bu odamda biror yomonlik bo'lsa, uni aybdor qilishsin, dedi u. Fest ularning yonida 8 yoki 10 kundan ziyod turmay Kesariyaga qaytib bordi. Ertasi kuni hukm kursusiga o'tirib, Pavlusni olib kelishni buyurdi. Pavlus o'rtaga chiqqach, Quddusdan kelgan yahudiylar uni o'rab olganlaricha o'zlari isbot qila olmaydigan ko'p og'ir ayiblarni unga qo'ydilar. Pavlus esa o'zining himoya so'zida men na yahudiylarning qonuniga, na ma'batga va na qaysarga qarshi biron bir jinoyat qilganim yo'q, dedi. Fest yahudiylarning ko'nglini topmoqchi bo'lib, Pavlusdan Quddusga borib, u yerda mening oldimda bu xususlarda sud bo'lishni istaysanmi, deb so'radi. Pavlus dedi: Men qaysarning hukm kursisi oldida turibman. Men bu yerda hukm etilishim shart.
Men Yahudilarga hech bir haqsizlik qilmaganimni o'zingiz ham yaxshi bilasiz. Agar men o'limga loyiq biror jinoyatda aybdor bo'lganimda, unda o'limdan bosh tortmasdim. Agarda bu kishilar menga qo'yayotgan ayblar asossiz bo'lsa, unda meni hech kim ularning qo'liga topshira olmaydi. Men Qaysarning hukmini talab qilaman. Fest maslahatchilari bilan kengashganidan so'ng Pavlusga javob berib, "Sen Qaysarning hukmini talab qilding. Qaysarning oldiga borasan," dedi. Bir necha kundan keyin podshoh Agrippa bilan Vernika Festni tabriklash uchun Kesariyaga keldilar. Ular u yerda ancha vaqt turgandan keyin Fest Pavlusning ishini podshohga taqdim qildi. Bu yerda Feliks qaboqda qoldirib ketgan bir odam bor. Men Quddusda bo'lganimda Yahudilarning oliy ruhoniylari va oqsoqollari shikoyat bilan oldinga kelib, uni mahkum etishni talab qilishdi. Men ularga javob berib, ayblanuvchi odam ayblovchilari bilan yuzlashtirilmasdan va unga qo'yilgan ayblardan o'zini himoya qilish imkoniyatini bermasdan o'limga mahkum qilish rimliklarning odati emas dedim. Shuning uchun ular bu yerga kelishganda sira vaqt yo'qotmay, ertasi kuniyoq men hukm kursisiga o'tirib, bu odamni olib kelishlarini buyurdim. Lekin ayblovchilar uni o'rab olgach, men taxmin qilgan jinoyatlardan birortasini bo'yniga qo'ya olmadilar. Faqat o'z dinlari bilan bog'liq Paulus tirik ekanini da'vo qilayotgan Iso ismli o'lgan bir shaxs haqida ba'zi bahslar bor edi. Men bu masalani hal qilishda qiynalib qoldim-da, Paulusdan Quddusga borib, bu xususda sud bo'lishini istar-istamasligini so'radim. Lekin u bu ishni imperator azamning muhokamasiga qoldirishni talab qilgani sababli uni imperator huzuriga yuborgunga qadar qamoqda tutib turish haqida buyruq berdim. Agrippa Festga, "Bu odamni men ham tinglashni istar edim," dedi. "Ertaning o'zidayoq uni tinglaysiz," dedi unga Fest. Ertasi kuni Agrippa bilan Vernika buyuk hashamat bilan kelib, mingboshlar va shaharning atoqli kishilari bilan birga mahkama saroyiga kirdilar. Festning amri bilan Pavlus olib keltirildi. Fest so'z boshladi. "Podshoh Agrippa va bizlar bilan birgalikda bu yerda hozir bo'lgan hamma kishilar, mana bu odamni ko'rib turibsizlar. Quddusda va shu yerda ko'pgina yahudiylar menga murojaat qilib, bu odam boshqa yashamasligi kerak deya qichqirdilar. Mening bo'lsa, uning o'limga loyiq biror ish qilmaganiga ishonchim komil. Uning o'zi imperator azamning huzurida sudlanishni talab etgani uchun uni Rimga yuborishga qaror qildim. Faqat oliy hokimga uning haqida yozish uchun esa biron qat'iy so'zim yo'q. Shuning uchun uni hammangizning va ayniqsa podshohim Agrippa sizning huzuringizga chiqardirdimki, bu ishni ko'rib chiqqandan keyin yozish uchun biron tayin so'z topilar deb. Chunki mening fikrimcha, bir mahbusni imperatorga yuborib, unga qarshi qo'yilgan ayblarni ko'rsatmaslik mulohazasizlik bo'lar edi." Agrippa Pavlusga, "O'zingni oqlash uchun gapirishingga ruxsat beriladi," dedi. Shunda Pavlus qo'lini siltagancha o'zini himoya qilib gapira boshladi. "Podshoh Agrippa, Yahudilarning menga qo'yayotgan hamma ayblardan bugun sizning huzuringizda o'zimni himoya qilayotganim uchun baxtiyor hisoblayman. Ayniqsa siz yahudilarning barcha odatlarini va mubohasali masalalarini yaxshi bilganingizni ko'zda tutib, sabr-toqat bilan meni tinglashingizni iltimos qilaman. Mening yoshligimdan o'z mamlakatimda kechirgan hayotim hamda keyinroq Quddus shahrida kechgan umrimni barcha yahudilar bilishadi. Meni azaldan tanishadi va agar xohlasalar, dinimizning eng jiddiy mazhabi bo'lmuş farziychilik ta'limoti bo'yicha yashab kelganimga guvohlik bera olishadi. Endi esa Xudoning otalarimizga bergan va'dasiga umid qilganim tufayli men sudda hozirman. 12 qabilamiz kecha kunduz qunt va g'ayrat bilan Xudo yo'lida xizmat qilib, u va'daning ijro bo'lishini ko'rish umididadirlar. Men ana xuddi shu umidga erishganim uchun, ey podshohim Agrippa, Yahudiylar meni ayblamoqdalar.
Xudo o'liklarni tiriltirishini sizlar nima uchun ishonib bo'lmaydigan bir ish deb hisoblaysizlar? To'g'risi, o'zim ham Nosiralik Iso nomiga qarshi ko'p xilofona amallarni qilish kerak deb o'ylar edim. Men buni Quddusda qildim ham. Oliy ruhoniylardan ijozat olib, ko'p aziz va muqaddas kishilarni zindonlarga tashlab, ularni o'ldirayotganlarida men buni yoqlardim. Barcha yahudi ibodatxonalarida ularni ko'p martalab jazoga tortib, Isoni haqoratlashga majbur qilardim. Ularga nisbatan haddan tashqari darg'azab bo'lib, hatto begona shaharlarda ham quvg'in qilardim. Bunga doir yana bir bor oliy ruhoniylarning vakolati va topshirig'i bilan Damashqqa borayotgan edim. Va mana, ey podshohim, kunduz kuni yo'lda ketayotganimda quyosh nuridan ham yorqiroq bir nur osmondan porlaganini ko'rib qoldim. Nur meni va yo'ldoshlarimni yorqin yog'duvga cho'mdirdi. Biz hammamiz yerga yiqilgandan keyin menga yahudiy tilida so'zlayotgan bir ovozni eshitdim. Shaul, Shaul, nega meni quvg'in qilyapsan? Nishga qarshi tepishing qiyin, dedi. Men, "Yo Rabbi, sen kim bo'lasan?" deb so'rasam, u, "Men sen quvg'in qilayotgan Isoman," dedi. "Qani qaddingni rostlab oyoqqa bos. Chunki sen mening xizmatimda bo'lasan. Meni qanday ko'rganing hamda men qay tariqa senga zohir bo'lganim haqida guvohlik qilishing uchun seni tayinladim. Seni o'z millating va boshqa xalqlar qo'lidan xalos qilaman. Majusiylarning ko'zlarini ochib, ularni zulmatdan nurga va shaytonning hokimiyatidan Xudoga qaytarish uchun seni yuboraman. Toki ular menga iymon keltirib, gunohlari kechirilsin va Xudo azizlariga nasib etadigan abadiy merosga noil bo'lsinlar, dedi. Binobarin, ey podshoh Agrippa, men ko'kdan yuborilgan ushbu vahiyga monelik qilmadim. Avval Damashq aholisiga, keyin Quddus va butun Yahudiya yurtidagi, shuningdek boshqa yerlardagi majusiylarni tavba qildirib, Xudoga iltijo qilish va tavbaga yarasha ishlarni bajarishga undab yurdim. Shu ish uchun yahudiylar meni ma'batda tutib o'ldirishga qasd qildilar. Lekin men Xudodan olgan yordamim bilan shu kunga qadar katta-yu kichikka guvohlik berib kelaman. Muso va barcha payg'ambarlarning karomat qilib aytganlaridan boshqa hech nimani gapirmayapman. Chunonchi, Masih o'z millatiga ham, boshqa millatlarga ham ilohiy nur haqida xabar qilish uchun azob chekib o'lishi hamda o'liklar ichidan birinchi bo'lib tirilishi muqarrar edi. Pavlos o'zini shunday himoya qilarkan, Fest baland ovoz bilan so'zini bo'ldi-da. Nodonlik qilyapsan, Pavlos. Katta olimlik seni aqldan ozishga oboryapti. Dedi. Pavlos esa dedi. Men nodonlik qilmayapman, muhtaram Fest. Aksincha, haqiqat va farosat yuzasidan fikr yurgizyapman. Podshoh bu xususlarda bilimdon bo'lgani uchun u bilan bemalol so'zlashmoqdaman. Bu voqealardan hech biri uning nazaridan qochmagan bo'lsa kerak deb o'ylayman. Chunki bular bir chekkada qilingan ish emas. Podshoh Agrippa, payg'ambarlarga ishonasizmi? Bilaman, ishonasiz. Agrippa Pavlosga: "Yana bir pasta meni ko'ndirib, masihchi qilmoqchisan?" dedi. "Xoh qisqa, xoh uzoq muddatda bo'lsin," dedi Pavlos. "Faqat o'zingizgina emas, balki bugun meni tinglayotganlarning hammasi ham bu zanjirlardan xoli, men kabi bo'lishlarini Xudodan so'rar edim." Pavlos shularni aytganidan keyin podshoh, viloyat hokimi, Vernika va ular bilan birga o'tirganlar o'rnilaridan turishdi. Chetga chiqib, bir-birlari bilan maslahatlashib olishdi. "Bu odam o'limga yoki hibsga loyiq hech bir ish qilmayapti-ku," deb aytishar edi. Oxirida Agrippa Festga: "Agar bu odam Qaysar hukmini talab qilmaganda, uni ozod etish mumkin edi," dedi. Shunday qilib, hokim uni Qaysar oldiga yuborishga qaror qildi. Italiyaga suzib borishga qaror qilinganda, Pavlos va boshqa ba'zi mahbuslarni Avgust polkidan Yuliy ismli bir yuzboshiga topshirdilar. Biz Asiya sohillari bo'ylab suzadigan Adramit kemasiga o'tirib jo'nadik. Biz bilan birga Salonikadan kelgan
Makedoniyalik Aristarx ham bor edi. Ertasi kuni Sidon shahriga kelib to'xtadik. Yuli Pavlusga insoniy muomala qilib, do'stlarining yoniga borib, tirikchilik ehtiyojlarini qondirishga ruxsat berdi. U yerdan yana jo'nab, shamol ro'paradan eskani uchun Kipr orolini panalab suzib o'tdik. Kilikiya va Pamfiliya qarshisidagi dengizdan o'tib, Likiyadagi Mira shahriga keldik. Yuzboshi u yerda Italiyaga ketadigan Iskandariya kemasini topib, bizni unga o'tqizdi. Ancha kun juda qiynalib suzib, Knidos shahrining qirg'og'iga zo'rg'a yetib bordik. Shamol qirg'oqqa yaqinlashishimizga imkon bermadi. Shunda Salmon burnini aylanib, Krit orolini panalab suzib o'tdik. Krit qirg'og'i bo'ylab mashaqqat ila suzib, go'zal bandargohlar degan joyga keldik. Laseya shahri bu yerga yaqindir. Endi oradan ko'p vaqt o'tib, hatto roza kuni ham kechgan, suzib borish esa yanada xavfli bo'lib qolgan edi. Shuning uchun Pavlus yo'ldoshlariga maslahat berib, "Erlar, ko'ryapmanki, suzishni davom ettirish yuk va kema uchungina emas, o'z jonimiz uchun ham xavf-xatarli bo'ladi," dedi. Lekin yuzboshi Pavlusning so'zlaridan ko'ra kema haydovchisiga va darg'aga ko'proq ishonar edi. Pristani qishni o'tkazishga moslashtirilmagani uchun ko'pchilik yo'lovchilar u yerdan jo'nab ketishga va iloji bo'lsa Kritning Finik portiga borib qishlashga qaror berishdi. Finik janubiy g'arb va shimoliy g'arb tomonlardan esadigan shamollardan panada edi. Xafif janub shabadasi esa boshlaganda ular o'zlarini maqsadimizga erishdik deb hisoblab langar ko'tarib jo'nadilar va Krit sohili bo'ylab suzib ketdilar. Lekin ko'p o'tmay orol tomondan bodi shimol degan bir shiddatli bo'ron bostirib keldi. To'fon kemani shunday iskanjiga oldiki, u shamolga qarshi bardosh bera olmadi. To'lqinlarga taslim bo'lib suzib borardik. Klavda degan kichik bir orol yonidan o'tayotganimizda kemaning qayiqchasini zo'rg'a ushlab qoldik. Qayiqchani ko'tarib olishgandan keyin kemani arqonlar bilan o'rab bog'ladilar. Sayoz joylarga botib qolishdan qo'rqib, yelkanni tushirdilar va suzuvchi langar tashlab shamolga taslim bo'ldilar. To'fon kuchayavergandan ertasi kuni kemadan yukni ota boshlashdi. Uchinchi kuni esa o'z qo'limiz bilan kema jihozlarini suvga tashlab yubordik. Ancha kun quyosh ham, yulduzlar ham ko'rinmay qoldi. To'fon shiddatli tus olgan sari qutulib qolishimizga bo'lgan har qanday umidni yo'qotgan edik. Kemadagilar ko'pdan beri ovqat yemaganlari sababli Pavlus ularning o'rtasida turib, "Erlar," dedi. "Menga quloq solib Kritdan ketmaganingizda edi. Bu zarar u zahmatlarga duchor bo'lmasdinglar. Endi esa sizlardan o'tinib so'rayman. Dadil bo'linglar. Chunki sizlardan hech bir jon halok bo'lmaydi, faqat kema nobud bo'ladi. Mana men unga mansub bo'lgan va unga xizmat qilib yurgan Xudoning farishtasi bu kecha menga zohir bo'ldi. U qo'rqma, Pavlus," dedi. "Sen Qaysarning oldida turishing kerak. Kema yo'lovchilariga kelganda ularning hammasini Xudo senga bag'ishladi," dedi. "Shuning uchun erlar, dadil bo'linglar. Chunki Xudo xuddi menga aytganidek qilishiga qattiq ishonaman. Har holda bironta orolga tushishimiz kerak." Adriya dengizida shamolga taslim bo'lib yurishimizning 14-chi kechasida qariyb tunning yarmida dengizchilar qandaydir bir quruqlikka yaqinlashganlarini payqadilar. Chuqurlikni o'lchab 20 quloch ekanini bildilar. Keyin biroz masofada yana o'lchab 15 quloch ekanini aniqladilar. Toshloq joyga urilib qolishdan qo'rqib, kemaning orqa tarafidan 4 ta langar tashladilar. Tong otishini intizor bo'lib kutardilar. Shu orada dengizchilar kemadan qochmoq niyatida go'yo kemaning tumshug'idan langar tashlamoqchi bo'lib, qayiqchani dengizga tushira boshladilar. Pavlus esa yuzboshi va askarlarga qarab, "Agar ular kemada qolmasalar, sizlar qutula olmaysizlar," dedi. Shunda askarlar qayiqchaning arqonlarini kesib, qayiqchani suvga tushirib yubordilar.
tong otay deganda Pavlos hammani ovqat yeyishga undab, bugun 14-chi kundirki hech narsa yemay oziq-ovqatsiz qolib turibsizlar, dedi. Shuning uchun ovqat yeyishingizni yolvorib so'rayman. Now I urge you to take some food. Bu qutulishingiz uchun kerakdir. Sizlardan hech kimning boshidagi biror soch tolasi ham nobud bo'lmaydi. Pavlos bu so'zlarni aytgandan keyin nonni oldi. Hammaning oldida Xudoga shukrona aytib, nonni sindirib yeya boshladi. Shu tariqa hamma dadillanib ovqat yedi. Kemada jami bo'lib 276 jon bor edik. Ovqatga to'yganimizdan keyin bug'doyni dengizga otib, kemani yengillashtirdilar. Kunduz bo'lgach, ko'rgan quruqliklarini tanimadilar. Qirg'og'i qumloq bo'lgan bir qo'ltiqni payqadilar. Iloji bo'lsa kema bilan u joyga borib to'xtashga qaror qildilar. Langarlarni uzib tashlab, dengizda qoldirdilar. Ayni zamonda rullarning iplarini yechib, oldingi yelkanni shamolga tomon qaratib, qirg'oq sari ketdilar. Kema qirg'oqning sayoz yeriga duch kelib, qumga tiqilib qoldi. Kemaning tumshug'i botgancha qimirlamay qoldi. Quyrug'i esa to'lqinlarning kuchi bilan parchalana boshladi. O'shanda askarlar mahbuslardan biron kishi suzib qochib ketmasin deb ularni o'ldirishni niyat qildilar. Lekin yuzboshi Pavlosni qutqazmoqchi bo'lib, bu niyatlarini bajarishdan ularni to'xtatdi. Suzishni bilganlar birinchi bo'lib o'zlarini kemadan tashlagancha quruqlikka chiqsinlar. Qolganlari esa xoh taxtalarga, xoh kemaning biron sinib bo'lagiga tutunib, ularning ketidan borsinlar deya amr berdi. Shu yo'sinda hamma sog' salomat quruqlikka chiqib oldi. 28-chi bob. Xalos bo'lganimizdan keyin orolning oti Malta ekanini bildik. Yerli aholi bizga odatdan tashqari insoniylik ko'rsatdi. Yomg'ir yog'ib, sovuq bo'lgani uchun ular o't yoqib, hammamizni do'stona qabul qildilar. Shu mahal Pavlos bir dasta o'tin yig'ib, olovning ustiga qo'yayotganda issiqdan qochayotgan bir zaharli ilon uning qo'lini chaqib olib, osilib qoldi. Pavlosning qo'liga ilon osilganini yerliklar ko'rgach, bir-birlariga "Bu odam qotil bo'lsa kerak. Dengizdan xalos bo'lgan bo'lsa ham, haq uni tirik qoldirmayapti-da," deyishdi. Pavlos esa hech qanday zarar ko'rmasdan ilonni o'tga silkitib tashladi. Orol aholisi uning shib ketishini yoki o'lib qolib to'satdan yerga yiqilishini kutardi. Lekin uzoq kutishgandan keyin unga hech qanaqa falokat yuz bermaganini ko'rishgach, boshqacha fikr qilib, u bir xudodir deb aytishardi. U joyning yaqinida orolning boshlig'i bo'lgan Publi ismli bir kishining yer mulki bor edi. U bizni qabul etib, 3 kun mehmon do'stlik qildi. O'sha paytda Publining otasi yurak burug'dan qiynalib, istmalab yotar edi. Pavlos uning yoniga kirdi va qo'llarini uning ustiga qo'ygancha ibodat qilib uni sog'aytirdi. Bu hodisadan keyin oroldagi boshqa xastalar ham kelib shifo topishdi. El bizga izzat ikrom ko'rsatdi. Jo'nayotganimizda zarur narsalar bilan ta'minladilar. 3 oydan keyin Iskandariyadan kelib, o'sha orolda qishlab qolgan Javzo tug'li bir kema bilan suzib ketdik. Sirakuzaga borib, u yerda 3 kun turdik. U yerdan suzib ketib, Rigiyaga keldik. Bir kundan keyin esayotgan janub shamoldan foydalanib, 2 kunda Putiolga yetib bordik. U yerda ba'zi iymonli birodarlarimizni topdik. 7 kun ularnikida turishimiz uchun ruxsatimizni so'rab oldilar. Keyin Rimga yetib keldik. U yerdagi birodarlar daragimizni eshitib, Appia forumi va hatto 3 mehmonxona maydonigacha bizni kutib olgani chiqishgandi. Pavlos ularni ko'rib Xudoga shukr qildi va ko'ngli ko'tarildi. Rimga kirganimizdan keyin yuzboshi mahbuslarni lashkar boshiga topshirdi. Pavlos esa uni qo'riqlab turadigan bir askar bilan alohida yashash uchun ruxsat berildi.
3 kundan so'ng Pavlos yahudiylarning atoqli kishilarini bir joyga chorladi. Ular to'planganda "Erlar, birodarlar!" deb xitob qildi. "Men xalqimizga yahud ota-bobolarimiz odatlariga qarshi hech narsa qilmagan holda Quddusda qo'lga tushib rimliklarga topshirildim. Ular ham meni sud qilib, o'limga loyiq biron gunohda ayblay olmay, ozod qilmoqchi bo'ldilar. Lekin yahudiylar bunga qarshi chiqqach, men Qaysarning hukmini talab etishga majbur bo'ldim. Men buni xalqimni biron xususda qoralamoq niyatida qilmadim. Aslini olganda, men Isroilning umidi uchun bu zanjir bilan bog'langanman." "Ana shu sababdan ham sizlar bilan ko'rishib, gaplashishni istardim." Ular javob berib, "Sening haqingda Yahudiyadan hech qanday xat-xabar olganimiz yo'q. U yerdan kelgan birodarlardan birortasi ham bizga noxush ma'lumot yo axbor bildirgani yo'q. Shunga qaramay, qanday fikr yuritishingni sendan eshitmoqchimiz. Chunki bu bid'atga qarshi har yerda bahs bo'layotgani bizga ma'lumdir." dedilar. Pavlos uchun bir kun tayin etib, juda ko'p kishi u turgan mehmonxonaga keldi. Ertalabdan oqshomgacha Pavlos ularga Xudoning shohligini bayon etib, guvohlik berar, Musoning qonuniga va payg'ambarlar kitobiga binoan Iso to'g'risida ishonchli dalillar keltirar edi. Uning aytganlariga ba'zilari e'tiqod qo'yib, ba'zilari esa inonmadilar. O'zaro kelishmovchilik yuzaga kelib, Pavlos ularga bir so'zni aytgandan so'ng ular keta boshladi. Pavlos dedi: "Muqaddas ruh Ishoyo payg'ambar orqali otalarimizga juda to'g'ri gapirib ketgan. Bu xalqqa borib aytkin, eshitib ham anglamaysizlar. Qarab ham ko'ra olmaysizlar. Chunki bu xalqning dilini yog' bosgan, quloqlari zo'rg'a eshitadigan bo'lgan, ko'zlarini esa yumib olganlar. Mabodo ko'zlari ko'radigan, quloqlari eshitadigan, dillari esa fahmlaydigan bo'lsa-yu, tavba qilsalar, men ularga shifo bergan bo'lur edim. Shuni bilib qo'yinglar. Xudoning bu najoti endi boshqa xalqlarga yuborilgan." Ular esa eshitadilar. Pavlos bu so'zlarni aytib bo'lgandan keyin yahudiylar o'zaro ancha tortishib, u yerdan chiqib ketishdi. Pavlos ijaraga olgan uyda to'liq 2 yil turdi. Huzurga kelganlarning hammasini qabul qilar edi. Xudoning shohligi keldi va Iso Masih Rabbimizdir deya jasorat bilan bemalol vaz aytib ta'lim berar edi. Amin.